Assalomu alaykum. Marg'ulon azal azaldan o'zining xon atlaslariyu iroqi marg'uloncha do'ppilari bilan barqut baxmallariyu qo'ligul hunarmandlarning go'zal san'at asarlari bilan ma'lum va mashhur bo'lgan. Bugungi islohotlar ana shu an'analarimizga qay tarzda ta'sir ko'rsatmoqda. Mana shunday qiziqishlar bilan bir guruh hamkasblarimiz, ya'ni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi ijodkorlaridan iborat bir guruh vakillar bu yerga keldik. Demak, Marg'ulondagi bugungi holat va xalqning o'y-fikrlari bilan birgalikda tanishamiz. Aziz tomoshabinlar, Al Marg'iloniy o'z asarlaridan birida Farg'ona vodiysini lolaga, Marg'ilon shahrini esa o'sha lolaga qo'ngan shabnam, ya'ni marvaridga qiyoslagan ekan. Dar haqiqat, ko'plab tarixchilar o'z asarlarida Marg'ilon shahri aholisini sof til insonligini, mehnatsevarligini va albatta hunarmandchilik bilan dong taratganligi haqida ma'lumotlar berib o'tgan. Mana yillar asrlar o'tdiki, Marg'ilon shahri hunarmandchilik yanada rivojlandi, takomillashdi. Ayniqsa so'nggi yillarda Marg'ilon shahrida bunyodkorlik, quruvchilik, tadbirkorlik shu bilan birgalikda hunarmandchilik yangi bosqichga ko'tarildi. Biz hozir bu haqda Marg'ilon shahar hokimi Adhamjon aka Ziyovdinovdan batafsil ma'lumot olamiz. Adhamjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Adhamjon aka, mana Marg'ilon shahrini kelguncha ko'rdik, shahar bir yangicha qiyofada. Marg'ilon shahrida iqtisodiyotni rivojlantirish borasida so'nggi yillarda qanday bir yangi loyihalar yo'lga qo'yildi? Marg'ilon shahrimiz respublikamizning qadimiy shaharlaridan biri hisoblanadi. Albatta, iqtisodiyotni rivojlantirish, ijtimoiy iqtisodiy sohalarning barcha yo'nalishlari bo'ladimi? Umuman sanoat sohasi, qurilish sohasini rivojlantirishda ishni to'rtta sektor rahbarlari bilan birgalikda tashkillaganmiz. Har bir sektor rahbari o'zini hududida belgilangan mahalla fuqarolar yig'inlari kesimida ishlab chiqarish korxonalari, bu bo'ladi sanoatmi, kichik korxonalarmi, kasanachilik bo'ladimi, hunarmandchilik, barcha yo'nalishlar bo'yicha ishlarni birgalikda mujassamlashib olib bormoqda biz. Aytishimiz kerak, Marg'ilon shahrimizda oxirgi 3 yil davomida ham hunarmandchilik rivojlanishi, hunarmandchilik bilan birgalikda yengil sanoatni rivojlanishi, ayniqsa ipakchilik sohasini rivojlanishi bizni o'sha byudjet daromadlarini bajarishga ham, xalqimizni farovonligini oshirishga o'zini turtkisini bergan. Oxirgi paytda bizni sanoat korxonalarimiz 10 karra ko'paydi. Bundan tashqari 26 ta ipakchilik sohasida korxonalarimiz tashkil topdi. Bularda eng asosiy yiriklari ayniqsa qo'shni tumanlarimizda bular klaster ham bo'ldi. Ya'ni bular yer olib, o'sha yerdan ipak mahsulotlarini yetishtirib, bizni Marg'ilon shahrimizda, demak, bularni qayta ishlash va qo'shimcha ish o'rinlari yaratishga asos bo'ldi. 4 mingdan ortiq hozir aholimiz bevosita mana shu, demak, ipakchilik sohasi bo'yicha klasterlarimizda, korxonalarimizda ishlar faoliyatini olib bormoqda. Bundan tashqari yengil sanoat korxonalarimiz, ipigruv fabrikalarimiz, u bo'ladi mana paypoqchilik, sochiqni ishlab chiqarish korxonalarimiz kengaydi. Bular hammasi birinchi navbatda ham ish o'rnini bandligiga ko'proq o'zining hissasini qo'shishi bilan birgalikda yosh xotin-qizlarimizni, demak, bandligi ta'minlanib kelmoqda. Albatta, bu sohalarni rivojlantirishda eng asosiy vazifalar bo'lyapti: aholimizning daromadini ko'paytirish, byudjet sohasidagi barcha yo'nalishlarimiz bajarilishiga erishdik. Mana 6 oy yakunlari bo'yicha, demak, biz 78 milliard byudjet daromadlari tushgan bo'lsa, demak, byudjetdan tashqari 2,5 milliard ortiqroq mablag', demak, shahar hokimligi, demak, hisobida qoldirildi. 1.2 trillion so'mlik ishlar amalga oshirish kerak. 124 ta loyiha, 2020 yilga 66 ta loyiha biz belgilab olganmiz. Hozirgi kunga qadar 38 ta loyihamiz ishga tushdi. Ya'ni bu 400 dan ortiq odam ish bilan ta'minlandi va, demak, 12 million dollarlik ishlarimiz hozir amalga oshirildi. Albatta, bularning ichida ko'proq ipakchilik sohasi dedik, hunarmandchilik dedik. Marg'ilon shahrini asosiy yana bitta yo'nalishi turizm hisoblanadi. Biz mana 3 yildagi agar oldingi raqamlarda oladigan bo'lsak, 2200-2400 atrofida agar turistlar kelgan bo'lsa chet eldan, mana hozirgi paytda, demak, 4 mingdan oshyapti turistlarimiz. Qolaversa ichki turizm rivojlangan. Bevosita ichki turizm 10 karra oshsa ham hech qanday mubolag'a bo'lmaydi. Misol uchun 3 yil oldin
ikkita bizda mehmonxona bo'lgan bo'lsa, hozir 8 ta. Yana hozirgi kunda yana 2 ta mehmonxona bicharapas. Yengil sanoat deyapsiz, ipakchilik va shu bilan birgalikda hunarmandchilik sohasini taraqqiy etgani xususida to'xtaldingiz. Buni eksporti qanday? Har bir korxonani tashkil topishidan oldin biz investitsiya loyihalarini ko'ramiz. Ularga majburiyatlar belgilaymiz. Asosiy maqsad albatta xaridorgir, eksportbop mahsulot tayyorlash. İpekçilik sohamizda agar oladigan bo'lsa 100% atrofida biz eksport bilan ta'minlanyapti korxonalarimiz. Hozirgi kunga qadar 4 million dollardan ortiq eksport amalga oshirdik. Marg'ulon shahrida qurilish sohasidagi yangiliklar, bu sohada erishilgan yutuqlar xususida ham to'xtalsangiz. Albatta, Marg'ulon shahrimiz qadimiy shaharlardan biri deb bejiz aytmadim. Hozirgi kunda Marg'ulon shahrimiz keyingi 4 yilda yosharyapti. Buni yosharishining asosiy sababi ham mana shu biz mana turgan ijodkorlar bog' hisoblanadi. Bu yerda 9 gektarlik bog' 15 gektar qilib kengaydi va 48 milliardlik investitsiya loyihalari kiritildi. Hozirgi kunda bu yerda bog'imizda nuroniylar maskani, ijodkorlar maktabi, turli xil dam olish maskanlari mana barpo etildi. Albatta, shahrimizda asosiy e'tibor biz qaratdik ko'chalarimizga, aholiga birinchi navbatda sharoitlar yaratish, kommunikatsiya ishlarimiz, ichki tizimlar, birinchi navbatda elektr ta'minoti, gaz ta'minoti, suv bilan bog'liq masalalarimiz. Albatta, aytish kerak bo'ladi, 4 yil oldin ham Marg'ulon shahrida agar elektrni bir misol tariqasida oladigan bo'lsak, 10 soat, 12 soatlab elektrda uzilishlar bo'lgan. Yoki deymiz, yo'llarimizni oladigan bo'lsak, yo'llarimiz bitta mashina kirib, ikkinchisi sig'may qolgan ko'chalarimiz ham bo'lgan. Oxirgi yillardagi islohotlar, ya'ni bu yangi soha, qurilish sohasi ham rivojlandi. O'nlab yangi korxonalar tashkil topdi. Temir beton mahsulotlar ishlab chiqaradigan, turli xil qurilishga bog'liq bo'lgan sexlar paydo bo'ldi, ish o'rinlari paydo bo'ldi. Bizni xursand qilgan tomoni tadbirkorlar, bunyodkorlik, ya'ni chet eldan qaytib kelgan yoshlarimizni, fuqarolarimizni qurilish sohasi bo'yicha ko'pini ishga oldi. Qarorga asosan 4 ta 16 etajli uy qurilishimiz kerak. 12 etajli uylarimiz bor, 7 ta. Mashinalarda hammasida, demak, o'sha chet eldan kelgan yoshlarimiz bo'ladimi, qurilish bilan bog'liq bo'lgan mutaxassisligi bor fuqarolarimizni hammasini jalb qildik. Hozirgi kunda 4 ta 7 qavatli uyimiz va 5 ta 5 qavatli uylarimiz qurildi. Demak, 240 ta xonadon mana hozir 6 oy davomida qurib bitkazildi va egalariga mana topshirildi. Agar biz gaz tizimini oladigan bo'lsak, Marg'ulon shahrida demak 54 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, bundan 23 tasiga borgan xolos. Endi bundan 16 ta mahallamiz ko'p qavatli uylarda joylashgan. Shularda gaz tizimi ham oldinlari bo'lmagan, mana olib borilgan demak islohotlarimiz 10 kilometrdan demak gaz turbalarini tortib keldik. Endi hozir bizning masalamiz turibdi, oldinda 100 million dollarlik hozir investitsiya loyihamiz bor. Demak 30 million dollarini biz bu yil sarflashimiz kerak, mana shu uylarga issiqlik tizimini, Farg'ona issiqlik tarmog'i orqali bizga issiqlik olib kelamiz. Marg'ulon azal-azaldan hunarmandlar yurti hisoblanadi. Bugungi kunda shahardagi hunarmandchilik qay bosqichda? Albatta, har bir soha doimiy inson hayotida o'zgarib borish kerak, rivojlanib borish kerak. Har bir soha to'xtab qolish kerak emas. Marg'ulon shahrimiz eskidan ham me'morchilik, bu me'morchilik deganda yog'ochsozlik, mana hunarmandchiligi bor. Yoki deymiz, mana ipakchilikni mana ko'proq gapiryapmiz. Atlas, adras, shoyi kabi matolarimizni ishlab chiqarish. Shu bilan birgalikda to'qimachilik sohasidagi mana o'zgarishlarimiz. Hunarmandchilikni ko'ramizki, oilaviy avloddan avlodga o'tib ketgan hunarmandchilik sistemalarimiz bor. Bular ham mana shu bugungi bozor iqtisodiyotiga moslashib, ayniqsa pandemiya sharoitiga ham bular moslashib kirib borishyapti. Ayniqsa savdo-sotiq masalalarimiz. Hunarmandchilik mahsulotlari ishlab chiqaryapmiz, lekin qayerga sotishimiz kerak? Kimga sotishimiz kerak? Qaysi bozorda? Ushbu masalalarda ham muammolar. Endi zamonaviy, ya'ni onlayn tizimida biz savdo-sotiqlar ham yo'lga qo'yilyapti. Kommunikatsiyadan keng foydalanyapti. Kommunikatsiyadan keng foydalanyapti. Har bir xonadonga, ayollarimizga, ayniqsa xotin-qizlarimizga ipakchilik yo'nalishi, gilam to'qish sanoati, ya'ni kooperatsiya tizimini mana bu olib kirildi. Kooperatsiya tizimi kirishi bilan birgalikda bunga bizga xursand bo'lgan joyimiz o'sha ayollarimizga subsidiya berilyapti. Qarang, bu hech qaysi davlatda yo'q. Demak, o'sha berilgan subsidiyaga ular kooperatsiya rahbari tomonidan unga stanoy
qilib beriladi va demak unga o'sha ayolimizga yoki xotin-qizlarimizga ipak mahsuloti materialni beriladi va o'sha uyida demak o'rgatib beriladi. Hunarmandlar markazimizda bevosita ham u yerda o'rgatish bilan birgalikda mahsulot ishlab chiqarish bilan birgalikda savdo sotuv ishlari bilan birgalikda u yerda usta shogird an'analar bo'yicha o'qish ham tashkillangan. Maktab yaratilgan, master klasslar va ularga bevosita mana shu xotin-qizlarimizga u yerda stipendiyalar ham beriladi. Qarang, o'qish jarayonida davlat tomonidan stipendiya ham berilyapti. O'qish muddatlari necha oyga mo'ljallangan? Ular qisqa muddatli, 2 oylik kurslarimiz bor va bevosita o'shda o'qib ishlaydigan, agar yaxshi nimalar bo'ladigan bo'lsa uyda yuboramiz. Agar o'rganish jarayoni sal kechikadigan bo'lsa, demak ular yana u yerda o'qib ishlashi mumkin. Buni qulayligi shundaki, oilaviy xotin-qizlarimiz bevosita uy ishlari bilan ham shug'ullanadi. Turmush o'rtog'iga ham qaraydi, bolalariga ham tarbiyasi bilan shug'ullanadi. Qolaversa uyidagi yumushlari bilan shug'ullanadi va daromad topadi. Biz hisob-kitobini qilib ko'rganimizda oyiga 4,5 milliongacha olish imkoniyati bor. Nimaga? O'zini harakati, mehnati. Buni qiziq tomoni uyda ish asbobi matosi bo'lgandan keyin xohlagan vaqti kelib ishlayveradi. Uy ishlari bilan shug'ullanadi va demak bu bilan ham. Uydan chiqmaydi. Barcha matolar yetkazib beriladi. Oylik maoshlari ham avans tariqasida berilib boriladi va oxirida hisob-kitob qilinadi. Masteri bori olib ketadi, sotuv amalga oshiriladi. Asosiy bizi bu mahsulotlar hammasi eksportga amalga oshiriladi. Demakki, ular mijoz izlab yurmaydi. Mijoz izlab yurmaydi, muammosi yo'q. Kimga sotaman, qayerga olib boraman, qaysi bozorda izlayman degan masala yo'q. Uni hamma muammosini kooperator raisi masalani hal qiladi. Tadbirkorlik, hunarmandchilikni rivojlantirishda ustalar ham izlanyaptida, bozor topishda izlanyapti. Mana biz gilamni to'qishni olib borib turgan bo'lsak, endi ayrim ayollarimiz bor, sal yosh kattaroq, o'sha gilam to'qishga qiynalishi mumkin. Yoki tezroq o'zlashtirib olish qiyin bo'lishi mumkin. Bu kabi ayollarimizga biz so'zana nimada hozir ishlab chiqarishni boshladik. Ya'ni mato beriladi, ipi beriladi. Faqat guligacha qayerda, rangida, naqshida qanday tikish kerak, to'qish kerak. U albatta igna bilan to'qiydi. Bu juda yengil. Qo'l mehnati. Bu ham xuddi o'sha gilam kabi daromadini olaveradi. Mana hozir Rossiyadan kelishib, O'zbekiston yangi bir tizimini ochishdi. Bu yerdan bizi matolarimiz, tikkan demak o'sha buyumlarimizni o'zlari kiyishib, hatto bizi qizlarimizga kiydirib, foto jamlamalar qilishyapti va shu zahoti internetga qo'yib yuborishyapti. U yerdan olingan demak buyurtma asosida qanaqa rangi, qanaqa turi, u bo'ladi atlasmi, shoy bo'ladimi va hokazo. Bularni darrov yana amalga oshirishib yuborishyapti. Atomjon aka, mana Marg'ilondagi erishilayotgan yutuqlar, qilinayotgan albatta islohotlar xalqni rozi qilish uchun qaratilgan. Shu bilan birgalikda mana xotin-qizlar, ko'p bolali, kam ta'minlangan oilalarni har taraflama qo'llab-quvvatlash, shu bilan birgalikda sektorlar tomonidan qanday bir loyihalar, qanday bir ishlar amalga oshirilyapti? Har bir sektor rahbarida mana shu pandemiya davomida kam ta'minlangan yoki kambag'al oilalar bilan ishlash bo'yicha dasturlarni, yo'l xaritalarini ishlab chiqqanmiz, dasturlarimiz bor. Albatta, har bir rahbarimiz o'zini hududida, har bir oilada, mahalla, o'sha hududiy deputatlarimiz, kengash deputatlari bilan, jamoatchilik bilan birgalikda ishlar amalga oshirilyapti. Endi agar biz shahar bo'yicha oladigan bo'lsak, 3980 ta demak kam ta'minlangan yoki yolg'iz mana shu oilalarimiz agar bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda biz ularni xatlovdan o'tkazdik. To'rtta sektor bilan o'tirib tegishli ish rejalarimizni belgilab oldik. Har bir oila, har bir shaxs u oiladagi fuqaromiz qanday hunarga ega, qanaqangi bir ma'lumoti bor, nimal ishlarda biz ularga taklif qilishimiz mumkin kesimida hammasini demak ishlab chiqdik. Albatta, bularni hunari bo'yicha yoki kasb bo'yicha ishga joylash masalalari ko'rib chiqildi. Birinchi navbatda, ya'ni bandlik masalalari. Hozirgi kunda 3980 tadan 2000 dan ortirog'i mana ish bilan ta'minlandi. Yana biz shunday kelishib olganmizki, ishga ta'minlandi-yu degan bilan biz cheklanib qolmaymiz. U albatta daromad olyaptimi, oylik maoshi olyaptimi? Buni ham to'rtta sektor tomonidan nazoratga olib boryapmiz.
Endi asosiy agar mana shu sahodi va ko'makka agar to'xtaladigan bo'lsak, ko'p yillik hokim sifatida aytaman, biz tadbirkorlarni jamladik. Tadbirkor, sektor rahbari, mahalla, deputatlar hammamizni birlashtirdi. Tadbirkorlarimiz orasida mana labbey deb chiqqanlari, mana shu sahovat va ko'makka yordam beraman deganlari 70 dan ortiq bo'ldi. Xalq jipslashdi. Jipslashdi. Hammamiz yakdil bo'ldik. Ularga imkoniyat ham yaratib beryaptilar. Soliqdan qarzdorligini to'xtatib turish, kreditini to'xtatib turish, ularga imtiyoz ham berilyapti. Olib borgan ishlarimiz albatta avvalambor xalqimizga oziq-ovqat mahsulotlari bo'ladimi, doridan vositalarimi yoki moddiy yordam bo'ladimi? Biz mana shu 6000 dan ortiqroq aholiga mana yetkazib bordik. Aholiga uy joy bilan ta'minlash masalasi qanday? Fuqarolarimizga uylarni qurilishi ipoteka kredit asosida taqsimlanib beryapti. Albatta, imkoniyati yo'q fuqarolarimiz ham bor. Ularda demak birlamchi to'lovlarni to'lab berish bo'yicha shaharda ishchi guruh ishlayapti. Subsidiya berish masalamiz bor yoki xotin-qizlarimizga birlamchi to'lovni to'lab berish bo'yicha ishchi guruhlarimiz bor. Ular ta'minlayapti. Bo'sh turgan 9 qavatli uyimiz bor edi, shuni nol qiymatda tadbirkorga berildi. Tadbirkorga investitsiya kirish sharti bilan tadbirkor u yerda o'zini mablag'iga qurib bitqizdi. Qariyb 1.5 oyda bitqizdi. Mana shu uyda hozir 36 ta kam ta'minlangan uyga muhtojlarga arzon narxlarda mana shu uylar sotildi. Demak, bu ham bo'lsa fuqarolarga ancha yordam bo'ldi. Bundan tashqari yerlarimiz auksion orqali beriladigan bo'ldi, lekin biz o'sha ish bilan ta'minlash, ularni deymiz, tom orqasidan to'g'ri foydalanish, daromad olish maqsadida Mag'lon shahrimizda Progress degan hududimiz bor. Ya'ni o'sha yo'ldosh shaharchamiz Navruz mahallasida shu yerda 28 gektar yerda ajratilgan. Yoshlarimizga, o'sha kambag'al oilalarimizga yoki deymiz, o'sha men teplitsa qilaman, issiqxonada ishlayman degan fuqarolarimizga biz kooperatsiya tashkil qildik. Hozirgi kunda, demak 26 ta issiqxonamiz 2 sutidan tayyor bo'ldi. 88 ta fuqarolarimizga hozir beramiz. Undan tashqari yana 2 gektar katta teplitsa bo'ladi. Kooperatsiya raisi o'zi u yerga ishchilarni olib, shu yerda ish bilan ta'minlaydi. Istiqboldagi rejalar qanday? Albatta, mana biz aytyapmiz, yutuqlarga erishyapmiz. Bu albatta boshlanishi. Hali oldimizda juda katta loyihalarimiz bor. 10.01 qarorimiz bo'yicha amalga oshiriladigan ishlarimiz yoki investitsiya loyihalarimiz bor. Biz hozir yilda oxirigacha ko'p qavatli uylarimizni mana qurishimiz kerak. Yo'llarimiz turibdi. Birgina Ahmad Yasaviy ko'chamizda mana 5 kilometrda 50 milliardlik mana ish bajardik. Hozir Burxoniddin Mag'loniy ko'chamizda katta asfalt hamda ko'prik ishlari amalga oshirilyapti. Ularda ham mana yil oxiriga yaqin bajaramiz 35 milliardlik yetti ishlarimiz amalga oshiriladi. Ko'p qavatli 4 ta uyimizni qurib bitqizamiz. Fuqarolarimizga uni ipoteka kredit asosida ta'minlaymiz. Kam ta'minlangan temir daftardagi ro'yxatdagi fuqarolarimizni to'liq ish bilan ta'minlash, ularga moddiy yordamlar berish, shu bilan birga demak xalqimizni roziligini olish masalalari turibdi. Albatta 4 ta sektor rahbarlari tomonidan temir intizom, mas'uliyatni sezgan holda ushbu rejalarimizni to'liq bajaramiz, ko'rsatishlarimiz amalga oshadi. Asosiy maqsad xalqimizni roziligini olish. Oldin ham Marg'ilonga kelganmisiz? Albatta. Bilasizmi, har gal kelganimda o'zgarishlarni kuzatishga harakat qilaman va sezaman. Mana masalan, mana shu joy, bilasizmi, 3-4 yil oldin kelganimda qarovsiz yerlar bo'ladi bu yerlarda va omborxonami, ko'rimsiz, xunuk ko'rinishli bo'lardi-da. Mana bugun qarang. Mana bugun Hunarmandlar markazi o'z faoliyatini boshlabdi yaqinda. O'ylaymanki, tomoshabinlar uchun ham qiziq, ushbu markazda qanday ish jarayonlari ketadi, asosan qanday faoliyatlar bilan shug'ullanishadi. Keling bir ko'rsataylik shu haqida tomoshabinlarga. Men o'ylaymanki, biz o'ylagandan ham qiziqroq mavzularga duch kelamiz. Qarang, juda chiroyli-ku. Men bunchalik kutmagandim. Albatta, Saodat opa, endi bir Marg'ilonda mana shunday chiroyli holatga guvoh bo'lishimiz ham tabiiy holat, chunki Marg'ilon Atlas Adras matolari nafaqat yurtimizda, balki jahonga mashhurdi. To'g'ri aytasiz, bilasizmi, baribir ayol kishi bo'lganim uchun ham chidolmayapman. Men borib bir mana bu
atlaslarni, turlarni ko'rib mazza qilib tomosha qilsam-da, siz ungacha suhbatdoshlarni tayyorlab turing. Xo'p, bo'ladi. Hurmatli tomoshabinlar, hunarmandchilik markazining faoliyati, bu yerda amalga oshirilayotgan ishlar bilan sizni yaqindan tanishtirmoqchimiz. Bunda bizga ushbu hunarmandchilik markazi rahbari, tajribali hunarmand senator İbrohim Sultonov hamrohlik qiladilar. İbrohim aka, avvalambor g'oya qanday tug'ildi? Avval shu haqida gapirib bersangiz. Bu g'oya bizda tug'ilishining bir sababi bizda bu kabi korxonalarimiz ko'p edi. Shahar markazida turizmni rivojlantirish, xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash maqsadida shahar markaziga bu hunarmand markazini tashkil qildik. Tashkil qilishdan asosiy maqsadimiz xotin-qizlarimizni ish bilan ta'minlash, kooperatsiya tashkil qilish. Bu kooperatsiya tashkil qilinganda Mehnat vazirligi tomonidan har bitta ishchi uchun 10 akilatdan pul ajratilyapti. Bu mablag'ga biz dastgoh olyapmiz. Bu dastgoh bilan ham xomashyoni berib, xotin-qizlarimiz ish bilan ta'minlayapmiz. Ham korxonada, ham uyda. Bu xotin-qizlarimiz asosan usta shogird yo'nalishida hunarni o'rganishadi. Mana bu korxonamizni ochilganiga endi 2 oy bo'lyapti. Bu 2 oy davomida bular boshqa korxonalarimizda o'rganib kelishib, bitta ishni davom ettirishyapti va o'zlarini o'rgangan hunarlarini hozirgi yoshlarga, kollej bitiruvchilariga, maktabni bitirgan o'quvchilarga ham o'rgatib, usta shogird yo'nalishida hozir shogirdlarni yetishtirib chiqaryapmiz. Nechta ishchi o'rni yaratilgan bu yerda? Hozirgi kunda bu yangi ochilgan korxonamizda 600 ishchi o'ringa mo'ljallangan. Bundan tashqari hozirgi kunda 14 ta tumanda alohida har bitta tumanda yangi xuddi shunday hunarmandlar markazi tashkil qilyapmiz. 300 o'rinli, ishchi o'rinli. U yerda ham usta shogird yo'nalishida shogirdlarni chiqarib, ularni ham kasanachi sifatida uyda ham ishlatamiz. Ham 300 tasini o'sha hunarmand markazida ham ishlatamiz. Hozirgi kunda 8 ta tumanda o'sha qurilishlar boshlandi. Xudo xolasa yaqin kunlarda o'sha har bitta tumanda bittadan faoliyatimizni boshlaymiz. Demak, markazning o'zida 600 ta kishi mehnat bilan band etilgan bo'lsa, kooperatsiya shaklida nechta ishchi o'rni yaratilgan? Endi kooperatsiya shaklida hozir yangi kooperatsiya ham ochdik. Marg'ilon shahrida 180 ta ayollarni qamrab oldik. Hozir Qo'shtepa tumanida 58 ta ishchi o'ringa kooperatsiyani ochdik. Hozir 2 ta joyda kooperatsiyamiz mavjud. Endi bu yerda tayyorlangan mahsulotlar ichki bozorga chiqadimi, eksport qilish maqsadlari bormi? Bu yerda ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz asosan hozirgi kunda bu pandemiya sababli ichki bozorga chiqaryapmiz. O'zi asl maqsadimiz bularni eksport qilish. Hozir ham eksport qilyapmiz, unaqa katta miqdorda emas. Pandemiya sharoitida bo'lganimiz uchun pochta orqali chiqaryapmiz ozgina-ozginadan namunalarni. O'zi tashkil topganiga 2 oy muddat bo'lmasdan turib eksport jarayonlari ham boshlandi. Ibrohim aka, endi bizni bu yerdagi ish jarayonlari bilan yaqindan tanishtirsangiz, o'sha ipakning matoga aylangunigacha bo'lgan jarayonda qanday bosqichlar amalga oshiriladi? Endi ipakni, xom ipakni olganimizdan keyin 17 ta protsessdan keyin bu tayyor matoga aylanadi. Demak, 17 ta ustaning qo'lidan o'tadi. Ustaning qo'lidan o'tadi. Undan so'ngra tayyor mahsulot bo'lib chiqadi. Mana bu tayyor ipagimizni mana dovraga qo'yiladi. Dovradan keyin 500 metrlik qilib qo'yib bergandan keyin mana bu yerda libit qilib tayyorlab berishadi, mana libitdan o'tkazib berishadi. Bu jarayon shu libitlash jarayoni deydi. Har bitta qo'yilgan doradan tushgan 100 libitni alohida qilib libitlab berishadi. Bundan keyin chizuvga o'tadi. Mana bu yerda tayyor chizuv jarayoni. Ularga namuna nusxani beriladi. Namuna nusxaga qaraydi, bo'lmasa telefoniga olib oladi. Hozir endi telefonga qarab turib bemalol o'tirib tuzishaveradi. Boshqa joylarda tayyorlanadigan atlas adras matolardan aynan Marg'ilonni uslubidami yoki tikish jarayonidami, ko'rinishidami farqi nimada o'zi aslida? Endi bu Marg'ilon hunarmandlar shahri bo'lgani uchun bu jarayon 100% qo'l mehnatida qilinadi. Bu atlas adraslarimiz. Masalan, buni boshqa millat ham, boshqa davlatlar ham qilib ko'rishgan. Masalan, Xitoy qilib ko'rdi. Hozir ham bizim gullarimizni olib qilyapti, u faqat pechat qilyapti, oppoq materialga pechat qilib bosib ketyapti. Uning uchun avtomatlashtirilgan tarzda. Avtomatlashtirilganda, biznikilar unaqa emas. Hozir ko'rganingizdek, 4 marta, 5 marta bo'yoqqa tushib chiqib,
keyin bo'ladi. Ya'ni to'qilishi ham mana ko'rib turganingizda qo'l mehnati bo'lganligi uchun bu murakkab, ham endi buni hamma ham qila olmaydi. Nimaki buni qilishi mumkin u biz bizdagidaqa bu darajada arzon sifatli qilib chiqara olmaydi. Buni chiqarish uchun o'ziga yarasha to'quvchida, oddiy bo'yoqchida hammasi bir sabr bo'lish kerak-da. Hali marg'ilonliklarning qonida bor deydi-yu, o'sha qonda bo'lish kerak-da. Keyingi bosqich qanday? Mana bo'yoqdan chiqqan ishni mana ochuvchi deymiz. Bular gulini terishadi. Gulini terib, to'quvga tayyorlab berishadi. Bulardan keyin gulni terilib, ochilib bo'lgandan keyin mana bu yerga o'tadi. Bu jarayonimiz ochuvdan keyingi jarayon hisoblanadi. Bu ustamiz gulabardor deyiladi. Mana bu gulabardorimizning dastgohi. Bu dastgohda bu ustamiz gula ko'taradilar. Bu gula ko'tarish degani o'sha 8 tepki atlasni 8 ta tepkilik qilib gulasini ko'tarib beradi. Guladan o'tkazib beradi. Bu jarayondan keyin ana to'quvga o'tadi. Bu 8 tepki bo'lsa 8 tepki qilib beradi. 2 tepki bo'lsa 2 tepki, 4 tepki bo'lsa 4 tepki qilib gulasini ko'taradi. Demak, to'quvga tayyorlab beradigan dastgoh bu, to'g'rimi? Bundan keyin mana endi to'quvga o'tadi. Mana bu mahsulotimiz ipakdan bo'lgan mahsulot. Buni biz 2 tepki deymiz. 2 tepki degani 10 ga tesi bo'lmaydi. Buni hozir arqog'iga ip otsak adras bo'lib qoladi, arqog'iga ipak otsak shoyi bo'lib qoladi. Ammo to'qilish uslubi bir xil ketaveradi. Umuman nechta turdagi o'sha matolar chiqariladi? Hozir bizda 10 dan oshiq turdagi matolar chiqadi. Hozirgi kunda biz yana bir yangi ishga qo'l urganmiz. Hozir qurilishni boshladik orqa tarafimizda. Hozir 19-chi asrni boshiga qaytyapmiz. Shunday bino quryapmiz. O'sha eski ota-bobomiz qanday qurgan bo'lsa, o'sha fundamentlariga tosh terib, toshdan qomg'ishda, somon suvoqda, vassaj taxtada, deraza eshik romlari ham hamma yo'q taxta. U yerda kraska ishlatilmaydi. O'sha somon suvoq oddiy o'sha ota-bobomiz qanday o'tirib ishlagan bo'lsa, qanday xonada o'tirgan bo'lsa, qanday sharoitda ishlagan bo'lsa, xuddi o'shani ko'rsatib beramiz deyapdiki, bu chet eldan kelayotgan turistlar uchun bu juda qiziq. Mana hozir biz Marg'ilondagi hunarmandlar markazining 1-qavatidamiz. Bu yerda atlas, adras, shoyi, janda kabi matolarni to'qishga mo'ljallangan 90 dan oshiq dastgohlar bo'lib, 100 dan oshiq xotin-qizlar ish bilan ta'minlangan. Va ko'rib turganimizdek, bir-biridan go'zal, dilrabo ayollar shunchalik chiroyli o'tirib matolarni to'qishyaptiki, beixtiyor havas qilasiz. Va ularning ichki o'y xayollari bilan yaqindan tanishish niyatida Odinaxonni suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Ishlarni boshlab yuboribsizlar. Qiyinchilik bo'lmadimi? Bir kunda masalan bitta ayolimiz, ustamiz 10 metr atlas to'qiydilar. Ha, bu yerda 100 dan oshiq ayollarimiz ish to'qiydilar. Demak, bir kunda 1000 metrdan oshiq matolar ishlab chiqarishyapsizlar. Milliy liboslarimizdan biri, xudo xolasa sotilyapti. Oilalarimizdan vaqtida berilmoqda. Mana havosi yaxshi, toza, pokiza, chang yo'q. Issiq ovqatlarimiz, choylarimiz hamma vaqtida, oilalarimizdan vaqtida bo'ladi. Endi atlaslarni, adraslarni, turturlarni ko'ryapmiz-da, ko'zlarimiz qamashib ketyapti. Qaysi birlarini to'qish qiyinroq hisoblanadi? Qaysi birlariniki osonroq? Bir-biridan to'qish jarayonida farqi bo'ladimi? Ha, masalan, atlasimiz yengil to'qiladi. Adrasimiz jicha 2 tepkisi 2 ta bo'lgan sababli jicha og'irroq bo'ladi. Eng qiyinrog'i shoyi matolarimiz. Chunki shoyi matolarimiz asnovasi ham shoyi bo'ladi. Arqog'i ham shoyi bo'ladi. Eng toza ipak matolar. Ipak matolar jicha narxi balatroq bo'ladi. Hech narsani bilmaydigan ayollarimiz ham o'rganib, shogird tushib nima ustoziga quloq solib, ish o'rganib, ro'zg'orga foyda keltirgan ayollarimiz ham juda ham ko'p. Demak, Marg'ilondagi xotin-qizlar mana shu markaz tufayli bugungi kunda mamnun. Juda ham mamnun. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat sizga. Siz yurdim. Nika kelganimga 1-2 oy bo'ldi. Hozir Xudoyga shukr, ishlar yaxshi, ishlarim ancha qo'limdan kelib qoldi. Ularga katta-katta rahmat, meni ish bilan ta'minlashdi. Boshida jicha hali keyin o'zimni yo'limga solib, bemalol o'rganib oldim. Umuman bilmasdim bu ishni. Keyin endi o'rgandim, bu ishni endi ko'rdim. Juda ham xursandman bu ishni tanlaganimdan. Ishga qabul qiluvchilardan biri sifatida
Avvalo nimaga e'tibor berasiz? Oila sharoitini hisobga olaman. Oila sharoitini hisobga olgan holda ular bilan dildan suhbatlashaman. Hech kimga befarq emasmiz biz ishxona. Qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. Hammasini bag'rimizga olamiz, ish o'rgatamiz, imkon darajasida ish o'rgatamiz. Bilasizmi, markaz yaqindagina ochilgan bo'lsa-da, Marg'ulonda bu gilamchilik an'anasi uzoq yillarga borib taqaladi. Va sizlarning ijodiyladigi namunalar ichida odamni hayratga soladigan san'at asarlari ko'p. Albatta, Sodatxon, mana qarshingizda ko'rib turibsiz, mana bu san'at asari, Sodatxon, sizga gapirib bersam, İstanbul Süleymaniye deb nomlangan bu gilamimiz. Hammasini o'zini orqasida hikoyasi bor san'at asarining. Mana shu gilamda tayyor mahsulot bo'lib kelishi 4 yil 2 oyda ikkita qizim tayyor bo'lgan, bitkizishgan. 3-2 ikkita qizim to'qigan. Qizil Marg'ilonning qizlari nafis barmoqlarida san'at asarini yaratadi. Sodatxon ko'rib turib hayratga tushmasdan ilojingiz yo'q. A buchi bunu 2 ayda bitkizgan qizimiz. Mashina. Mashina o'zini. Bu eng noyob, o'zini alohida ahamiyatiga ega gilomimiz. Aytishlaricha qo'limdagi san'at asarini to'qish uchun 1 kvadrat santimetrga 1600 ta tugun tushadi. Ya'ni bu degani 1600 marotaba qo'l kirib chiqqani deganida. 1 santimetr uchun. Mana shu qo'limdagi jajjigina gilamcha menimcha noyob san'at asari desa bo'ladi, chunki hali rekordlar kitobida ham bu darajaga borish to'qilish jarayoni to'g'risida to'xtanilmagan ekan. Demoqchimizki, mana shu yerda Marg'ulonda hunarmandlar markazining tashkil etilishi va mana shunday qator xotin-qizlarning ish bilan ta'minlanishi, oddiy qishloq qizlarining go'zal san'at asarlarini yaratilishi bugungi kunda nafaqat mamlakatimizda, dunyoda ham alohida bir o'rin egallaydigan holat desak mubolag'a emas. Hunarmandchilik markazining ushbu pavilyoni o'ziga xos ko'rgazmali hudud sifatida tashkil etilgan. Bu yerda tayyor matolarning, qolaversa ulardan tikilgan kiyim-kechaklarning galereyasi yaratilgan desek bo'ladi. Mana shu matolarning eksporti bilan shug'ullanuvchi mutaxassis Shuhrat aka Ergashev. Shuhrat aka, matolarning eksporti qanday bosqichlarda amalga oshiriladi? Bizi abir matolarimizni chet elda ikat deyishadi masalan, lekin bizi o'zimizni milliy so'zimiz bor. Şu milli sözde hazır çetelde hem Kirgiz yapız, hem çeteliklerde hem yürget yapız. Abir matolar deyişke. Abir matolar. Agentlerimiz var çetelde, köp davletlerde. Klientlerimiz, dillerlerimiz var. Şu abir matolarda biz daima aytibir yapız. Batka taklif et yapız. Webinarlar kılamız, aytibiramız. Biz hazır İtalyalik kampanyalar bilen, AQŞ kampanyalar bilen tenlashib o'zimizni milliy matolarimizni ko'rsatmoqchimiz. Ularga nima kerakligini qanaq uni yetkazib berish kerak. O'zini tilida o'shani olib berish kerak. Ba'zi menejerlarimiz ham bor. Yosh yigitlar, qizlarni olyapmiz. Tillik, nemis tilini biladigan, ingliz tilini biladigan, italiya tilini biladigan, o'zim ham bir nechta tilni bilaman. Asosiy shuni ko'paytirsak, ko'paytirsak shu yerda ish jarayoni ko'payadi, zakazlar ko'p tushadi, ko'p ish joyi ko'paytiriladi. Marg'ilon matolarini avvaldan bilishadi chet elliklar. Lekin ularga bir yetkazib berish uslublarini rivojlantirish, taqdim eta olish, taklif qila olish bir jarayonlarni bir rivojlantirish kerak nazarimda deylaymanda. Hozir siz o'zingiz aytganingizdek, matolardan faqatgina mato sifatida yoki faqatgina kiyim sifatida emas, bundan boshqa narsalar ham tayyorlash mumkinligini ularga ko'rsata olishimiz kerak nazarimda. Şu üçün bu galeriyada biz köp tayyor mahsulotlar qilib qo'yganmiz, namuna qilib. Köpü birinci namuna. Biz çetellik hamkorlarımız, dizaynerlar bor. Gollandiyada, Angliyada, Avstriyada. Dekor, interyer dizayn, mebel bo'yicha masalan ishlaymiz. Köp narsalarni biz bag'da ko'rsatib qo'yganmiz. Masalan, hozir Moskvadan kelgan Uz Fashion degan kompaniya bor. Shatta syomka qilishyapti. Fotosessiyalar qilishyapti. Ana bu ham asosiy narsa, narsani chiroyli qilib olib borish kerak. Dizayner ishlashyapti. Ular o'sha yerda yashab turib, ag'da aholiga nima kerakligini yaxshi bilishadi, bizdan yaxshi. Shular bilan kollaboratsiya ish qilib olib boryapmiz. Aksentni bizi o'zimizga milliy abir matolar, Marg'ilondan chiqqan abir matolarda aksentini shu nusxalarini qilib beryapmiz. Biz mato ishlab chiqarilishini doimiy ravishda o'rganamiz, kuzatamiz. Chunki abrovi matolar qiymati nihoyatda baland.
To'liq qo'l mehnati natijasida vujudga kelgani uchun buni tirik mato deb ham atashadi. Butun jarayonni tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarda va boshqa internet resurslar orqali ko'rsatmoqchimiz. Bu matolar juda yorqin, go'zal. Mana masalan, men shoyi bo'yinbog' taqib olganman. Matoning o'ziga xos falsafasi bor va u tanaga yoqimli. 100% tabiiy ipakdan. O'zi aslida uning turi ko'p: adras, xon atlas, beqasam. Bu matolarni ham libosda, ham interyer dizaynida ishlatish mumkin. Biz faqat kiyim va aksessuarlar ishlab chiqarish bilan cheklanmoqchi emasmiz. Interyer dizayni ham bizni qiziqtiradi. Biz bu matolardan yumshoq mebel, divan, o'rindiq hamda yostiqlar ishlab chiqarishda foydalanmoqchimiz. Qo'yingki, uyda bezash mumkin bo'lgan barcha buyumlar va liboslar dizaynida ushbu matolardan ishlatmoqchimiz. Aziz tomoshabinlar, bizning navbatdagi manzilimiz Marg'ilon shahridagi pillani qayta ishlash korxonasi. Bu yerda bir yilda 300 ming tonnadan oshiqroq pilla qayta ishlanar ekan. Umuman korxonada yaratilgan shart-sharoitlar, ishchi xodimlar uchun berilayotgan imkoniyatlar xususida hozir biz ma'lumot olsak, Mahmud aka, assalomu alaykum. Mahmud aka, bu yerda mana hozir ko'ryapmiz, kompleks darajadagi ishlar amalga oshirilyapti. Albatta. Umuman korxonani yillik ishlab chiqarish quvvati juda yuqori ekanda. Bizning korxonamizda hozirgi kunda faoliyat klaster usulida tashkil qilingan bo'lib, ipak xurti urug'i ishlab chiqarishdan tortib, to tayyor mahsulot bo'lgan jarayonlarni o'z ichiga qamrab oladi. Bu klaster usuli ipakchilikda qanday bir samara berdi? Bu juda ham yaxshi natijalarga erishdik biz, chunki ipakchilik sohasi bundan bir necha yillar oldin yo'qolib ketish darajasigacha borib qolgandi, lekin hozirgi kunda har birta tumanda yildan yilga pilla yetishtirish miqdori oshib bormoqda. Bunga aholiga o'z vaqtida ish haqlari to'la berilayotganligini birinchi o'rinda sabab qilib ko'rsatamiz. O'z o'rnida ozuqa bazasiga alohida e'tibor qaratilgan bo'lib, mana biz Xitoy davlatidan juda ham hosildor bo'lgan bobo bir navli tut daraxtlarini, ko'chatlarini olib keldik. 2019-yilda bahorda olib kelib ekkan bo'lsak, biz 15 millionga yaqin ko'chatlar olib keldik, 800 ming AQSh dollari miqdorida investitsiya kirgizdik ushbu ozuqa bazasiga. Buni natijasida bizda yanada mana ozuqa bazasi oshib, qo'shimcha ishchi o'rinlari qolaversa mana tayyor mahsulotlarimiz 100% mana eksport qilyapmiz. Eksport salohiyatimiz ham yildan yilga oshib bormoqda. Klaster usulida ish olib boradi. Bu klaster tadbirkor uchun qanday bir foyda beryapti? Klaster eng avvalo tadbirkorga erkinlik beryapti, chunki mana bizga mashu tumanlarda ajratib beriladi. Shu tumanlarda o'zing investitsiya kirgiz, o'zing mahsulotni yetishtir va o'zing o'shani qayta ishlab, o'zing daromad olding. Biz bilamiz, mashu tumanga biz investitsiya kirgizsa, o'sha tumandagi olinadigan hosil bizniki. Biz o'shaning uchun xotirjammiz va erkin o'zimiz xohlaganimizda ishni tashkil qilyapmiz. Bu bizga juda ham yaxshi sharoitlar yaratib beryapti. Mana foydasi ko'rindimi? Albatta ko'rindi foydasi. Mana biz tumanlarda yangi plantatsiyalar tashkil qildik, yangi ishchi o'rinlar tashkil qildik. Katta plantatsiyalarning qoshida qurtxonalar tashkil qildik. U qurtxonalarda 4-5 ta odam doimiy ish bilan ta'minlanyapti. Bu aholi uchun ham, o'sha tumandagi iqtisodiyot uchun ham albatta foydali. Mana hozir Xitoydan olib kelingan tut ko'chati xususida to'xtaldingizda. Bu tut ko'chatining qanday afzalliklari bor? Bu tut ko'chatlari oldingi chet davlatlardan olib kelingan tut ko'chatlariga qaraganda chidamli. Bizning iqlim sharoitimizga sovuqqa ham, issiqqa ham chidamli. O'zimizning mahalliy tut daraxtlari bilan solishtiradigan bo'lsangiz, bu hosildor. Bir oydan keyin biz 3-chi va 4-chi mavsumlarda boshlaymiz. Buni o'rib berasda qurtga. Daraxt yana qaytadan o'sib chiqaveradi 40 kunda. 40 kunda. 40 kunda yana qaytadan bay chiqarib, yana keyin misol uchun qurt boqishda xohlasangiz yana foydalanishingiz mumkin. Bugungi kunda masalan pillachilikda avvallari bir marta ko'pi bilan 2 marta olingan bo'lsa, hozirda 4 bosqichda ham 4 bosqichda hosil olish imkoniyati bo'lyapti-da. Bo'lyapti. Demakki, bu tut ko'chatlari samaradorligi yuqori. Samaradorligi o'ta yuqori. Katta miqdordagi ko'chatlar olib kelingan. U faqatgina Marg'ilon shahrini o'zidami yoki viloyat bo'yicha hozirda yetishtirilyaptimi? Bu olib kelingan ko'chatlar Farg'ona viloyati bo'yicha tarqatilgan. Beshariq, O'zbekiston, Dang'ara, Furqat tumanlari, Quvasoy shaharlariga, Qo'shtepa tumanlariga tarqatib, o'sha yerdagi plantatsiyalarga ektirib, hozir
İşte parvarışlayan yaptı. Bana ekspert hakkı da doktaldız. Bana 100% harici ekspert kılınat yaptınız. Yetiştirilgen pırlat mahsulatlarını kaç devletlerge? Biz asosan olduğun yıllarda Xitoy bilan işleyken de, Xitoy, Mısır, Pakistan devletleri bilan işleyken de, bana 2019 yıldan biz Hindistan bilan işleştik yolga koyduk ve hazır 2020 yılda Janubiy Koreya devleti bilan hazır şartname imzaladı ve ular bizi bir yıllık işlep çıkaradığın mahsulatımızı satıp alışmaktı. Ular biz bilen namuna uchun bir tonna mahsulot chiqardik Janubiy Koreyaga. Ularga bizning mahsulotimiz sifati juda ma'qul keldi. Mavsumiy va doimiy ishchilar xususida to'xtaldingizlar. Mana mavsumiy, mana hududdagi, masalan, kam ta'minlangan yoki bir kambag'al oilalarda bir hayotini yaxshilash, ular buni yoshlarda, xotin-qizlar bo'sh, xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash bo'yicha ham korxonada qanday bir loyihalar bor? Mavsumiy ishchilarimiz bahor mavsumida 1000 dan ortiq korxonaning o'zida, undan tashqari har bitta tumanda 2000-3000 gacha mavsumiy ishchi ishlatamiz. Albatta bunda birinchi o'rinda aholini o'sha kam ta'minlangan qatlamiga asosiy e'tiborni qaratamiz, chunki ularga biz o'z vaqtida pullarini beramiz. Mana aholiga tarqatamiz deyapsiz. Kilosini qanchadan olasizlar? Pullarning kilosini bu yil o'rtacha 20400 so'mdanga to'g'ri keldi, pullarni navlariga hisoblanganda. Bu misol uchun 2 yil oldingi narxga qaraganda 30% dan oshiqqa qimmatda. Qo'lda gilam to'qish dastgohlari o'rnatish ustida ishlayapmiz. Bundan tashqari mato dastgohlarini olib kelib o'rnatish ustida ishlayapmiz. Pandemiyadan keyin keyingi bosqich, ya'ni mato to'qish, ipakli mato to'qish, zamonaviy texnologiyalarni sotib olishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Bugungi kunda dunyoning rivojlangan davlatlari taraqqiyotga erishda axborot texnologiyalaridan unumli foydalanayotgani bor gap. Biz hozir Marg'ilon shahridagi raqamli texnologiyalar markazdamiz. Bu yerda asosan shahardagi yoshlar tomonidan sohalarga axborot texnologiyalarini, raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha dasturlar ishlab chiqilyapti. Biz hozir IT park faoliyati bilan yaqindan tanishamiz. Bahrom aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bahrom aka, bu texnoparkni tashkil qilishdan maqsad nima? Bu texnoparkning asosiy funksiyalari nimalardan iborat? Shular haqida ma'lumot bering. Ushbu Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida qad ko'targan raqamli texnologiyalar markazimizni maqsadi yoshlarimizda axborot texnologiyalariga bo'lgan qiziqishlarini yana ham oshirish, ushbu sohadagi bilim ko'nikmalariga yana ham yuqori darajaga ko'tarish hamda mahalliy, respublika va xalqaro darajaga axborot texnologiyalari mahsulotlarini eksport qilish orqali viloyatimiz va respublikamiz iqtisodiyotiga hissa qo'shishdan iborat bo'ladi. Bu Farg'ona viloyatida yagona va shu bilan birgalikda respublikamizdagi sanoqli raqamli texnologiya markazlaridan biri ekan. Umuman bu yerda mana ko'plab yoshlar faoliyat yuritayapti-da. Asosan bu yoshlar qanday loyihalarni amalga oshiryapti? Keling, shuni bizga birin-ketinlikda bir ma'lumot bersangiz. Hozir men siz bilan ushbu 2 qavatli binoda jami 3100 metr kvadrat maydonga tashkil qilingan markazimiz faoliyati bilan qisqacha tanishtirib o'taman. Birinchi xonamiz bu coworking xonasi. Xabarimiz bor, ya'ni coworking xonasida barcha shu IT yo'nalishlarda bizga coworking markazlari zarur hisoblanadi. Sababi har xil soha vakillarimizni bitta platformaga, ya'ni shu yuqori texnologiyalar bilan jihozlangan, internet bo'lgan, shunaqa atmosfera bo'lgan joyga kelib, o'z muammolarini har xil soha vakillari muhokama qilishib, shunga optimal yechim izlashadi. Bu yerda coworking markazlariga yoshlarning qiziqishi qanday hozir? Turli soha vakillari kelishadi, yoshlarimiz kelishadi. Ma'lum bir yo'nalishda bizga rezidentlarda yordam kerak bo'ladi deydi. Masalan, ichida hozir mana eng yaqin kunda nima bo'layotgan IT ga oid elektron kitob yaratish masalasi. Xuddi shu bo'yicha ham yaqinda yoshlarimiz keldi. Bundan tashqari IT ga oid mutaxassislar, battan shu veb-sayt va dizaynerlar ishtirokida shu yerda ajoyib o'ziga yarasha yoshlarda IT ga oid elektron kitob yaratish masalasidagi coworkingda o'zlarini fikr mulohazalarini almashdilar. Demakki, yoshlarda qiziqish yuqori. Ham qiziqish, ham talab juda ham yuqori. Respublikamiz miqyosida IT ga oid dasturlar, yangi platformalar talab nihoyatda yuqori. Hozir mana ushbu auditoriyamiz bizni, ya'ni dasturiy ta'minot vositalari viloyatimizni eng ko'zga ko'ringan soha vakillari va rezident bo'lib, bizga zarur bo'lgan hozirgi kunda dozab dasturiy ta'minotlarni yaratishda bevosita shular
amalga oshirishadi. Hozir ushbu markazimizda aynan shu auditoriyada qanday loyihalar amalga oshirilayotganligi haqida qisqacha mana shu rezidentimiz Ibrohimjondan ma'lumot olib o'tsak bo'ladi. Biz xalqimizga dasturiy ta'minotdan Android platformasida ishlaydigan hamda Windows operatsion tizimida ishlaydigan dasturlar ishlab chiqmoqchimiz. Bulardan respublikamizga hozirda qo'yilayotgan toza hudud davlat unitar korxonasi uchun yaratilgan toza hudud dasturimiz va endi shartnoma asosida prokuraturalar uchun va oliy ta'lim muassasalari uchun tuzayotgan dasturlarimiz yaqinda ishga tushadi. Hamda biz ushbu raqamli texnologiyalar markazi bilan birgalikda xalqimiz uchun dasturiy ta'minotni o'rgatish, ya'ni o'quv tizimasini ham yo'lga qo'yganmiz. Ish jarayonimiz toza hudud davlat unitar korxonasini bo'layotgan ish jarayonini avtomatlashtirish bilan bog'liq dasturimiz yanvardan beri Farg'onaning 19 tumanida sinov rejimida ishlamoqda. Sinovdan muvaffaqiyatli o'tganimizdan keyin respublikaga tatbiq etamiz va har birta 12 viloyatga qo'yamiz. Asosan hozirgi kunda eng kerak bo'lib turgan mana yangidan yangi o'zimizda oddiy mehmonxonalar, mana hunarmandlar markazi, undan tashqari hozir mana xalqaro miqyosda faoliyat yuritadigan Rossiyaning Mega Group kompaniyasi bilan bizda mana rezidentimiz Kamronbek faoliyat yuritayaptilar. Ular xalqaro kelayotgan buyurtmalarni olishadi va ularga qolib tayyorlab shu yerda o'zida masofadan turib. Hozir bu haqida texnologiyalar markazidagi rezidentimiz Kamron Bendan bilib olishimiz mumkin. Asosan yo'nalishimiz veb-saytlarni dizaynini chizamiz. Biz buyurtmalarimizni Rossiya, Amerika, Ukraina, Belarusiya, yana boshqa chet davlatlardan olamiz. Portfolioimda 3000 tadan ortiq ko'p saytlarim bor. Bizga shunaqa sharoit yaratib berishdi, chetda shogirdlar olib yangi ish o'rinlar yaratib, o'zimizni sohani yangiroq darajaga ko'tarmoqchimiz. Mana Kamronbek, siz bevosita aytyapsiz, mana Rossiya, Ukraina, rivojlangan davlatlarga asosan veb-saytlari uchun dizaynlar yaratamiz deb. Ularda masalan buyurtmasi, taklifi dedi. Umuman o'sha tashkilotni tuzilmasdan kelib chiqib, buni amalga oshirish murakkabligini keltirib chiqarmayaptimi? To'g'ri, buni boshida o'tirib qilib keta olmaydi odam, buni rostdan o'rganish kerak. Keyin bizga texnik zadaniya jo'natadi mijozimiz. Texnik zadaniya bo'yicha uni didini, yoqadigan ranglarini, qanaqa nimalar yoqadi, saytlar yoqadi, o'shalarga qarab o'shanga individuallikda sayt chiqarib beramiz. Mana bitta veb-saytni yaratish uchun qancha vaqt talab qilinadi? 5 kundan 12 kungacha. Mana hozir o'zingiz aytyapsiz, Kamronbek yosh ekansiz. Shunga qaramasdan 3000 dan ziyod veb-saytlar yaratdim deyapti. O'zingiz bu sohada mana bir oliy ma'lumotli bo'lib, bir yo'q o'rganganman, o'zim qiziqib shu yo'nalishga zo'rlangan. O'sha yo'nalishga qiziqib o'zim noldan o'rganganman desam bo'ladi. Buyurtma ko'p. Masalan, vaqtni yetkazib beryapman. O'rtacha hisobda bir oyda qancha daromad topyapsiz shundan? Bitta soat 200-300 dollardan olamiz. Webdan tashqari yana bilamizki, hozirgi kunda rivojlanayotgan yo'nalish bu, ya'ni mobil ilovalar yaratish. Biz mana ushbu keyingi navbatdagi auditoriyamizda yoshlarimiz, bu yilgi yangi bitiruvchilarimiz, freelancerlarimiz yangi yo'nalishlarda o'zlarini mobil ilovalarni yaratish orqali pul topishmoqda. Bu yerda asosan qanday mobil ilovalar hozir ishlab chiqilyapti? Bu yerda nafaqat Android uchun, balki o'sha iOS sistemasi uchun ham mobil ilovalar yaratadi. Bu uyali aloqa dilerlari uchun, bundan tashqari har xil soha vakillari uchun, turizm bo'yicha va undan tashqari mana bizning o'zimizning markazimizda IT turizm yo'nalishi mavjud, ya'ni o'sha VR ochkilar orqali bizni Farg'ona viloyatimizda so'lim go'shalarga sayohat qilish mumkin bo'ladi. VR ochkini qanday foydalaniladi? O'sha narsa menga qiziq bo'layapti-da. VR ochki kompyuterga ulanadi va unda o'zini alohida 360 gradusda yozadigan kameralar bor. Biz ushbu kameralar bilan ochkilarni sotib olingan va shu yangi shu texnologiyada ishlaydigan yoshlarimiz jalb qilib, hozirgi kunda avvalo o'zimizning markaz, mana yonimizdagi hunarmandlar markazi, mehmonxonalar, mana hozir o'sha chet eldagi mehmonlar ham shu mehmonxonani xonalarini albatta nafaqat 2D'da, balki 3D'da ko'rgisi keladi. Uning uchun sharoitlar va bu yerga tashrif buyurgan turistlarimiz ham biz aytayotgan joylarni o'sha yerga tashrifini tasavvur qilgisi keladi shu joy haqida. Agar ochki taqib turib, biz o'sha joylarda maxsus o'sha 360 gradusda oladigan kameralar yordamida syomka qilib kelamiz va shuni ochkiga dasturlaymiz. Hozir 3-ta 4-ta yo'nalishlarda bir siz bilan ko'rib o'tdik. Shu yo'nalishdagi kadrlarni doimiy yetishtirib berish uchun Birlashgan Arab Amirliklari bilan hamkorlikda 1 million o'zbek dasturchilari loyihasini biz shu markazimizda yo'lga qo'yganmiz. Ushbu markazda bir vaqtda yigitlarimiz onlayn platformada biz ularga ham kompyuterlar, ham internet bilan jihozlab berganmiz va bitta mentor 4-ta yo'nalishda
şu yaşlarımızı 1 milyon dasturçu yönelikde halkalı sertifikat alıp o'z faoliyatlarini mana keyingi auditoriyalarimizda faoliyat olib borishlarini ta'minlashni iborat. Ular faoliyat nimalardan iborat endi? Hozir mana ushbu faoliyat bilan auditoriyamiz loyihasi mentori Ilhomjon Boltaboyev o'zlari bizning markazda ushbu loyihaga qo'shayotgan hissalari haqida to'xtalib o'tadilar. 1 million o'zbek dasturchisi loyihasi asosan ushbu loyihaga dasturlashga qiziqishi bor, lekin bilimi bo'lmagan yoshlarni jalb qilib, fundamental bilimlar berish orqali 2 bosqichda, ya'ni 1-chi bosqich 3 oyda boshlang'ich bilimlarni o'rgatadi va 2-chi bosqichda o'rta darajadagi real loyihalar bilan ishlash bo'yicha ko'nikmalar berib boradi. Kurs davomiyligi o'rtacha bitta yo'nalishda 6 oyni tashkil qiladi va kursni har bitta bo'limini yakunlaganligi uchun xalqaro darajadagi sertifikat berib boriladi. Natijasi qanday bo'ldi? Hozirda bizda 50 dan ortiq o'quvchilarimiz bor, 1-chi bosqichni yakunlagan va hozir 6 nafari xalqaro darajadagi o'sha 2-chi bosqichni ham muvaffaqiyatli yakunlashdi va sentyabr oyida bo'ladigan xalqaro grantlarda ishtirok etishadi. Eng muhimi, mana shu mahalliy yoshlar shu barcha sohalarda, barcha tashkilotlarda axborotlashtiryapti. Raqamlashtirish tizimi orqali sohani yanada rivojlanishiga bir tezkorlik bilan faoliyatini yurishiga turtki beryapti. Albatta. Zamin bo'lyapti desak bo'ladi. Markazning maqsadi ham aynan shu. Ya'ni yoshlarimizga yangi imkoniyatlar yaratish orqali ulardagi yangi g'oyalarni va shu sohamizdagi yangi yo'nalishlarni yaratilishiga erishish. Hozirgi kunda elektron hokimiyat tizimini joriy etyapmiz. Hozir bizda bazani shakllantirish jarayonlari amalga oshirilyapti. Bunda elektron hokimiyat tizimi o'zi 10 moduldan tashkil topgan bo'lib, hozirgi kunda 3 modul ishga tushirilgan. Shundan dastlabki kollektiv tizimini hozir bazalarni shakllantirish bilan shug'ullanyapmiz. Kollektiv tizimi bizga nima beradi? Kollektiv tizimi kadrlarda batafsil ma'lumotlarini olish, qayerda vakansiya bor, viloyat bo'yicha viloyat hokimligidan tashqari boshqa davlat organlari, shahar tuman hokimliklarida bor mavjud bo'lgan vakansiyalarni va kandidatlarni bazasini shakllantiriladi. Bundan tashqari ijro intizom tizimini davlat organlari o'rtasidagi barcha hujjatli ishlarni elektron ko'rinishda tartibga solish va nazorat qilish ishlari hammasi ushbu baza orqali amalga oshiriladi. Va qurilish jarayonlarini monitoring qilib borish, mahalliy byudjet tizimlarini monitoring qilib borish tizimlari dastlabki modullarimizdan biri hisoblanadi. Hozir bizda dastlabki 3 modul shakllantirilayotgan bo'lsa, bundan tashqari yer resurslaridan unumli foydalanish bo'yicha monitoring tizimlarimiz bor. Eksport va importni monitoring qilish bo'yicha loyihalar bor. Bularni etap-etap ko'rib boramiz va bazalarni shakllantirib hayotga tatbiq qilamiz. Hozir bizning Farg'ona viloyatimiz bu ishlab chiqarish zonasi juda ham keng rivojlangan. Masalan, undan tashqari mana Farg'ona neftni qayta ishlash zavodi, azot, kvarts, oyna, shu kabi zavodlar ham albatta kelib, shu yerda o'zlarining faoliyatlarini bular hozir boshlashmoqda. Ya'ni keng omma bilan birgalikda hamda o'zlarida ham, ya'ni raqamli iqtisodiyotga o'tish, axborot texnologiyalarini o'zlarining faoliyatida ham keng tatbiq qilish hamda hozirgi kundagi shu yo'nalishdagi eng yosh navqiron kadrlarni o'zlariga jalb qilish va mana ishlab chiqarish, o'quv amaliyotni birlashtirgan yagona markaz qilish bizni. Demak, loyihalar ketyapti. Loyihalar ketyapti. Raqam texnologiyalar markazi 20 dan ortiq IT korxonalar bilan faoliyatini boshlagan bo'lsa, ushbu IT korxonalar sonini shu yerda dunyoga kelgan va faoliyatini boshlagan IT korxonalar sonini 100 ga yaqinlashtirish. 2022 yilda yakuniga qadar IT korxonalar sonini 100 ga yaqin. Bundan tashqari aynan shularda 30-40% ni freelancer qilib yetishtirish va 1000 dan ortiq yangi ish o'rinlarini yaratish. Bundan tashqari mana 30 ming 40 ming ga yaqin soha korxonalaridan va boshqa davlat muassasalaridagi bo'lgan yo'nalishdagilarni IT sohasiga qaytadan o'qitish va malakalarini oshirish. Mana aytib o'tdik, 52 ga yaqin startup bu 2-3 yillik faoliyatda 52 ga yaqin startup loyihalarini biz ham mahalliy muammolarni ko'tarib chiqadigan, ham respublika ham xalqaro muammolarni hal qilishga yo'naltirilgan startup loyihalarini ularga yordam ko'rsatib, qo'llab-quvvatlashdan iborat. Bahrom aka, ushbu loyihalarni amalga oshirishda kelajakda rejalarni yanada bir takomillashtirishda sizlarga omad yor bo'lishini talab qilamiz. Mazmunli suhbat uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. Rahmat, xush kelibsizlar.
Marg'ilon shahrida so'nggi yillarda aynan qurilish sohasida ko'plab salmoqli ishlar amalga oshirilyapti. Xususan yo'l infratuzilmasi, turar joy majmualari, tadbirkorlik subyektlari hamda xizmat ko'rsatish obyektlari bunga yaqqol misol bo'la oladi. O'z o'rnida sohadagi ushbu harakatlar shaharning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishiga bevosita ijobiy ta'sir o'tkazadi. Rahmatulla aka, keling avvalambor shahardagi umumiy qurilish sohasidagi rejalar qanday amalga oshirilyapti va bu jarayonda nimalarga ko'proq ahamiyat qaratilyapti? Shu haqda ma'lumot bersangiz. Bizning Marg'ilon shahrimiz Farg'ona viloyatini eng zid joylashgan hududlardan hisoblanadi. Shuning uchun bizning shahrimizda uy joyiga bo'lgan ehtiyoj juda yuqori edi. Mana oxirgi 3-4 yil ichida shundan kelib chiqib bizning shahrimizda juda ko'p qavatli uylar qurilyapti. Mana xususan bir yilda o'zida Xiyobon ko'chamizda 3ta 7 qavatli, 4ta 5 qavatli uylar qurib bitkizib topshirildi. Bundan tashqari yangi Marg'ilon shaharchasida 2ta ipakchilar sohasida 1ta 5 qavatli uylar qurilib bitkizib topshirildi. Yosh oilalar uchun, eski uylarda turadigan oilalar uchun, o'z uy joyini yaxshilashga ehtiyojmand oilalar uchun yangi Marg'ilon shaharchasida 4ta 7 qavatli 168 xonadondan iborat arzon shinam uylar qurilib bitkizilib, bu yil xudo xolasa 1 sentyabr mustaqillik bayramimizga topshiriladi. Nuroniylar maskani, nuroniylar mehmonxonasi, viloyat yozuvchilar uyushmasi binosi qurilib bitkizildi. Ilgari bo'sh turgan samarasiz foydalanilayotgan Xiyobon ko'chasidagi obyektlar o'rnida hozirgi kunda hunarmandlar mavzesi tashkil etildi. U yerda hunarmandlar markazi, hunarmandlar galereyasi, 2ta mehmonxona, karvonsaroy, 12ta hunarmandlar uyi barpo etildi. Shahrimizda mana teatr yo'q edi. O'tgan yili eski madaniyat uyi binosi qayta rekonstruksiya qilinib, teatr binosiga aylantirildi. Hozir mana shahrimizda musiqaviy maqom teatri o'z ishini boshladi. Rahmatullaga, endi mana shu siz aytayotgan obyektlarning, xizmat ko'rsatish markazlarining qurib faoliyatini yo'lga qo'yilishi qaysir tarmoqning rivojlanishi, qolaversa o'sha sohada bir ishchi o'rinlarini yaratilishiga ham hissa qo'shishi bilan ahamiyatlidir. Juda to'g'ri gapirasiz. Mana teatrimizda ham mana hozir 100 dan ortiq mana odam ishlik bo'ladi. O'sha san'at sohasida o'z faoliyatini olib boradi. Ijtimoiy sohalarda ham mana bir yilda o'zida 3ta davlat sherikchilik asosida 15ta oilaviy maktabgacha ta'lim binolari bitkazildi, muassasalari. Bundan tashqari 8tasi qurilmoqda. Rahmat aka, hozir biz mana Ahmad Yassaviy ko'chasida turibmiz. Yuqorida bu borada gaplashgandik. Bu yo'l bo'yicha ham yaqin kunlargacha aholidan juda ham ko'plab murojaatlar kelib tushganda, ya'ni yo'ldagi noqulayliklar bo'yicha kapital ta'mirlash ishlari hali ham davom etyapti. Mana ko'ryapmiz, piyodalar yo'laklari barpo etilyapti. Yaqin kunlarda umuman mana shu yo'l yana qanday ko'rinish kasb etadi? Ahmad Yassaviy ko'chasi shahrimiz aholisini bu 50 yillik orzusi edi. Bu ko'chani qachon kengaydi? Bu ko'chani o'rnida oldin juda tor ko'cha bo'lgan, piyodalar yo'lagi bo'lmagan. Mana hozir mana ko'rib turganlaringdek, yo'lda avtomobil qismi kengaytirildi, piyodalar yo'lakchalari barpo etildi, gulxonalar, irrigatsiya tizimlari mana qurildi, yo'lning ikki tomonida mana yorish tizimlari o'rnatildi. Bu yo'limizni loyihaviy qiymati 50 milliarddan iborat bo'lib, mana xudo xolasa buyurlar uyib topshiriladi bu yo'limiz. Bundan tashqari umumiy uzunligi qancha Ahmad Yassaviy ko'chasining? 4 kilometrdan iborat. 4 kilometr yo'l to'liq ta'mirlanadi. Ta'mirlanadi. Endi Rahmatulla aka, umuman o'zi shaharda ichki va asosiy ko'chalar uzunligi qancha? Bizi shahrimizda 600 dan ziyod ichki ko'chalar mavjud bo'lib, ularning uzunligi 480 km tashkil etadi. Bir yilda o'zida 45ta ko'chamiz asfalt qoplamasi ta'mirdan chiqariladi. Va tashqari mana Burxonda Marg'ilonning ko'chamiz mana rekonstruksiya qilinyapti. Bu ko'chamizni ham 6 yo'laklik barpo etilyapti. Bu ko'chamizning loyihaviy smeta qiymati 35 milliard tashkil etadi. Ma'lumotlar uchun rahmat. Aziz tomoshabinlar, ana endi biz shaharda qurilish sohasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlarga guvoh bo'lish uchun manzillar tomon yo'l olamiz. Marg'ilon shahrining To'ron mahallasidamiz. Guvohi bo'layotganingizdek, bu yerda keng miqyosda qurilish jarayonlari ketyapti. Hududda 5ta 7 qavatdan iborat turar joy majmualari qurilib, sentyabr oyida foydalanishga topshirilishi mo'ljallanayotgan ekan. Biz
Bu yerda ish yurituvchi Mahmudjon akani bezovta qilamiz. Qurilish jarayonlari hozir qaysi bosqichda? Uylarimizdan 95% hozir bitish arabasida. So'nggi montaj jarayonlari ketyapti. Bu yerda hozir bo'yoq ishlari ketyapti, santexnik ishlari ketyapti. Kommunikatsiya ishlari ketyapti asosan. Nechta ishchi band hozir bu yerda? Hozir bu ish jarayonida 400 dan ortiq ishchimiz ishlayapti. Undan tashqari mana shaharda shu karantin hisobga olib qoidalarga amal qilgan holda ishlayapmiz. Keyin mahallalardan shu berganmiz xat, agar bu yerda ishchida bo'sh fuqarolarimiz bo'lsa, ishga marhamat deb. Ish bilan ta'minlash imkoniyati bor. Ta'minlash imkoniyati bor. Shularda ham hozir salkam 28 ta 30 ta ishchilarimiz bo'yoq ishlarida ishlayapti. Ular uchun sharoitlar tushligimiz bor. Yotoq kerak bo'lsa, yotog'imiz ham bor. 7 qavatdan iborat turar joy majmuasida xonadonlar soni nechta? Bitta xonadonni nechta xonadan iborat bo'ladi? Bu bizning loyihamizda asosan bitta podyezdda 21 ta xonadon yashaydi. Bitta etajda 3 ta xonadon. Bundan ikkitasi 56 kvadratlik, bittasi 78 kvadratlik. Bu xonadonlarimiz hozir shu aholining uyiga talabiga binoan to'lib bo'ldi. Arzon uy joylar bo'lgani uchun asosan shu mahallani nimalari shu shaharda ishlaydigan xodimlar, hamshiralar, ichki ishlar hamma shu fuqarolarga hech qanaqa e'tirozsiz berilyapti. Egalari kelib ko'ryapti, ma'qul. Mahmudjon aka, hozir arzon uylar deyapmizda. Bularni arzonligi va aholi uchun qulayligi nimalarda ko'rinadi? Bu arzon qulayligini 20 yilga imtiyozli kredit Baxtiyorjon. Bundan keyin 7% 20 yilga 7% aholiga tayyor holatda topshiriladimi uylar? Aholiga shu ko'chini olib kelib yashaydigan holatda topshiriladi. Ha. Shunda hozir kirib ko'ramiz ichkariga ham Baxtiyorjon. 3 xonali xonadon. 3 xonali xonadon Baxtiyorjon. 3 xonali xonadon 78 kvadratlik. Mana alohida shu bolalar xonasi, mehmonxona. Bu hozir biz oshxonaga kirib keldik. Qulayligi shundaki isitish tizimi alohida shu xonadonni o'zi uchun alohida katolimiz, gaz piltamiz, mana oshxona mebellari. Bu uyda arzon tomonligi ham shundaki biz o'zimizda ishlab chiqargan mahsulotlar hammasi. U oshxona mebeli ham, gaz pilti ham, eshiklar ham hammasi. Demak, o'sha qurilish jarayonlaridan tortib jihozlashgacha mahsulotlar faqat o'zimizni O'zbekistonda ishlab chiqargan mahsulot, qurilish materiallari. Marg'ilon shahrida ham endi o'zi aslida bunaqa ko'p qavatli turar joy majmualari ko'p emas. Marg'ilon shahrida asosan o'tgan yil boshlandi bu 7 qavatli uylarni endi birinchi qurib bitkazilishi. Qurilish jarayonlari o'tgan yil shu 19 yil avgust oxirlarida boshlandi. Mana sentyabr oxiriga xudo xolasa fuqarolarimiz mana shu 168 ta xonadon uyli bo'ladi xudo xolasa. 5 ta ko'p qavatli turar joy majmuasida ham aholi soni ko'p bo'ladi, barmi? Aholi soni ko'p bo'ladi. Ular uchun atrofda bir bolalar maydonchasi bo'lishi kerak, xizmat ko'rsatish markazlari bo'lishi kerak. Xizmat ko'rsatish markazlari bo'ladi, alohida shu fontanlar bo'ladi, o'sha har bir domda oldida bolalar maydonchasiga har xil o'yingohlarda olib kelib qo'yib quriladi. Ko'kalamzor ishlari bo'ladi. Har xil mazrali daraxtlar ekamiz xudo xolasa hali. Aziz tomoshabinlar, biz suhbatimizni qurilish jarayonlarida ishlatiladigan transport vositasidan turib olib boryapmiz. Guvohi bo'layotganingizdek, mana bu yerda hozir ko'prik qurilish jarayonlari ketyapti. Aytsara qaraganda, ushbu ko'prik birinchi marta 1925 yilda qurilgan va 95 yil davomida endi birinchi marta kapital ta'mirlanyapti. Ayting-chi, qurilish jarayonlari qachon boshlandi? Ushbu qurilish obyekti 4R140A Farg'ona shahriga kirish avtomobil yo'lini 2 kilometrida qurilayotgan ko'prik bo'lib, bu ko'prik uzunligi 28 metrni tashkil etadi. Bu ko'prik qurilish jarayoni 1 oy oldin boshlangan. Bugungi kunda yuqori qatlam asfaltobeton qoplamasini qurish ishlari yakuniga yetishi bilan ko'prikni foydalanishga topshiramiz. 95 yil uzoq muddat hisoblanadi. Bir qanaqadir muammolar yuzaga kelganmidi bu yerda oldim. Bu mavjud ko'prikning holati eni 14 metrni tashkil qilgan hamda balandligi suv sathidan 5-10 santimetr baland edi xolos. Endi hozir yangi qurilgan ko'prikning loyihaviy balandligi ko'prik ostidan 1,5 metr balandlik tashkil etadi. Bu har qanday suv o'tkazish qobiliyati yaxshilanganligini bildiradi. Ha, demak, suv tiqilib qolishi, toshib ketish bilan bog'liq muammolar bo'lmaydi. Muammolar bo'lmaydi. Yangi avtomobil yo'lini loyihaviy eni
25 metr. Bu degani avtomobillar harakatiga to'siq bo'lmaydi, masalan, oson o'tib ketadi. Sifati qay darajada bo'lyapti hozir? Yo'l qurilishlari sifati nazorat inspeksiyasi orqali nazorat qilib boriladi. Qurilish materiallari, zavodlar, tashib keltirish, buyurtmachi tomonidan nazorat amalga oshiriladi, texnik nazorat ishlari amalga oshiriladi. Undan tashqari inspeksiya tomonidan ham nazoratga olib boriladi. Qurilish mahsulotlari, materiallari o'zimizni karyerlardan olingan. Hozir biz obyektni bir qismida turibmiz. Bu umumiy uzunligi 4 kilometrlik avtomobil yo'li bo'lib, bitta o'rtaga yoritish tizimi, ikkala chekkaga yomg'irlatib sug'orish, piyodalar yo'lagi qurilgan. Endi mavjud yo'lni ikkala tomoni kengaytirilib, asfalt bosiladi. Keyin yuqori qatlam asfaltda beton qoplama quriladi. O'rtaga ajratuvchi to'siq o'rnatiladi. Latoklar yo'l chetiga o'rnatilgan LK6 suv qochirish tizimi uchun, avtomobil yo'lda to'planmasligi uchun yomg'ir, qor suvlarini latokka chiqarib, shundan olib ketiladi. Yonidagi yomg'irlatib sug'orish tizimi bu yerga daraxtlar ekiladi. Manzarali daraxtlar, 3 xil daraxt ko'chatlari berilgan. Kashtan, dub, majvelnik deymiz. Shunaqa 3 xil turli daraxt ekiladi. Ushbu jarayonlar qachon yakunlanadi va foydalanish topshiriladi keyin? Biz ertaroq foydalanishga topshirishga harakat qilyapmiz. Bugungi kunda Marg'ilon shahrida aholini kambag'allikdan qisqartirish, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalarga shart-sharoitlar yaratish borasida shahar hokimligi tomonidan qator loyihalar amalga oshirilyapti. Biz bu haqida batafsil Ustam aka Madaminovdan ma'lumot olsak, Marg'ilon shahrimizda 54 ta mahalla bo'lib, mana shu mahallada 39649 ta xonadon, 54715 ta oila yashaydi. 235889 nafar aholi bor. Hozirgi kunlarda mana shu karantin, koronavirusga qarshi kurash davrida ehtiyojmand xonadonlarni biz ro'yxatga olib, shulardan 3979 nafari shu temir daftarga kiritildi. Ularni mana shu temir daftardan kiritish uchun shahar hokimligi, viloyat hokimligining yordamida chora-tadbirlar ishlab chiqilib, amalga oshirilmoqda. Uy-joyga muhtoj bo'lgan ayollarimiz bor, kam ta'minlangan yoshlarimiz bor, ularga shu uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha bir qator ishlarimiz, loyihalarimiz amalga oshirilyapti. Shulardan biri mana shu hozir mana shu yerda turib turibmiz, shu 9 etajlik sobiq Atlas firmasining ma'muriy binosi bo'lib, shu uzoq yillardan beri bo'sh turgan edi. Nol qimmatda shu tadbirkorga berildi. Hamda shu tadbirkor uni tez kunlar shu bir oy ichida remontdan chiqarib, kam ta'minlangan shu oilalarga berish uchun ta'minlandi. Mana shu yerda hozir 36 ta xonadon mavjud bo'lib, ehtiyojmand oilalarga uzoq muddatli kredit asosida berilyapti. Ilhomjon aka, yangi uylar muborak bo'lsin. Ana Ilhomjon aka, imtiyozli kam ta'minlangan oilalar uchun uydan olibsiz, hokimiyat tomonidan berilgan ekan. Oilaviy sharoitingiz qanday edi? Oilada bitta xonadan nechi kishi yashardingiz? Oilada bitta shu kvartiramiz bor edi, shu Marg'ilon shahrining markazida joylashgan. 2 xonali kvartirada 2 ta singlim, men o'zim ota-onam bilan yashardik. Uy-joy masalasiga ancha bizda qiyinchilik bo'lgan. Qiyinchilik hamki shu muhtojlik boshlandi. Avvalo o'z-o'zidan shu vaqt o'tgan sari uyga muhtojlik boshlandi. Ko'pchiligimiz oilada, xudoga shukr, mana shu Marg'ilon shahrida yangi rekonstruksiya qilindi, mana shu 9 qavatli uyda. O'z kasbingiz nima? Kasbim quruvchi, shu politexnika institutini tugatganman, qurilish mutaxassisi, injener, qurilish injeneri. Hozirgi kunda ish yurituvchi prorab bo'lib ishlayman. Qurilish tashkilotida. Qurilish tashkilotida ishlayman. 100% o'zgarish bo'ldi. Mana hozir biz Marg'ilon shahridagi Navro'z nomli kichik sanoat hududiga qarashli bo'lgan maydonda joylashgan chinni ishlab chiqarish korxonasidamiz. Korxona rahbari Abduhalim aka Abdurahmonov bilan suhbatlashamiz. Abdurahmon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalo meni qiziqtirgan birinchi savol. Mana shu kichik sanoat hududida korxonangiz joylashganligini sizga qanday ta'siri bor? Afzalliklari bormi? Albatta, afzalliklari asosan shundan iboratki, birinchi navbatda soliqni daromad qismidan biz ozod bo'lganmiz. Bundan tashqari bizga ishlatilayotgan mana shu energiyalar, gaz, elektr sohasi, kanalizatsiya sohalari hammasi bu yerda shunga ta'minlangan. Shu narsa shu yerda mavjud. Shuning uchun shu sanoat korxonasida faoliyat ko'rsatyapmiz. 2018 yildan tashkil topganmiz. Shu hudud paydo bo'lishi bilan sizlar ham shu yerda ish boshlagansiz. Ish boshlaganmiz, shu yerda ishni boshlaganmiz. Hozir shu yerda endi 5 xil turdagi
Çinli mahsulotlar ishlab chiqaramiz. Asosiy bizda xaridorlarimiz ichki bozor hamda Tojikiston Respublikasiga eksport qilamiz. Çinli mahsulotlarimiz narxlari ham arzon, sifati ham yaxshi. Bir kunda 3000-3500 mingga yaqin mahsulot chiqaramiz. Narxlari qanday endi sir bo'lmasa? Narxlari mana piyolamiz misol uchun 1500 so'm turadi. Gulligi. Gulligi. Choynagimiz 10 ming turadi. Kasamiz 2,5 ming so'm. Shunaqa tovalarimiz 5 ming. Bizda hamma xomashyolarimiz 100% shu mahalliy xomashyolardan. Demak, mana shu kichik sanoat hududini tashkil etishda hamma taraflama o'ylangan. O'sha mahalliy aholining ish bilan band bo'lishi, mahsulotlarni keltirilishi. Albatta. Endi buni bitta yana bitta afzallik tomoniki, mana ishlab chiqarish bo'lgandan keyin korxonada hali siz aytmoqchi, biri-biridan misol uchun yordami tegib, hamma tashkilotlar baravar rivojlanib boraveradi. Shu tomonlari yaxshi. Mana shu bugundagi mahsulotlarimizni ko'rib o'zim ham quvonaman. Sababi xalqqa manzur bo'lyapti. Marg'ilon shahrining kichik sanoat hududida maystep oyoq kiyimlar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxona ham o'z faoliyatini olib boradi. 100 yillikdan ortiq ishchi o'rniga ega mazkur korxona ishlab chiqargan mahsulotlar nafaqat ichki bozorda balki tashqi bozorga ham eksport qilinadi. Muhammad Bobur, ushbu korxona o'z faoliyatini qachondan boshlagan? Ushbu korxonamiz faoliyatini shu yildan boshladik. 2020-yildan boshlandi. Oyoq kiyimlarga qiziqib, shuni yurgizish harakat qilib, niyat qilib boshladik. Hozirda korxonamiz yaxshi rivojlanib ketyapti. Hozirda qancha turdagi oyoq kiyimlar ishlab chiqariladi? Hozirgi kunga kelib 300 dan ortiq oyoq kiyimlar ishlab chiqaryapmiz. Ayollar, erkaklar hamda harbiylar uchun oyoq kiyimlar ishlab chiqaryapmiz. Maxsus ortopeditskiy oyoq kiyimlar ham ishlab chiqaramiz. Dastlabki bosqichda nechta ishchi o'rni bilan korxona o'z faoliyatini boshlagan? 2020-yilda ochgan bo'lsak, 10 kishi bilan boshlaganmiz. 200 taga yetkazdik, xudo xolasa. Endi kelajakda yana ko'paytirish rejaga kiritilgan. Hozirda korxonamizning quvvati bir kunda 400 juft ishlab chiqaryapmiz. Bizda asosan ayollar chok tikuvchi vazifasini bajaradi, erkaklar tak qismlarni qo'yish, yopishtirish shu ishlarni bajarishadi. 10% ga yaqin kam ta'minlangan oilalarimizga shu ishga jalb qildik. Shularga ish o'rgatyapmiz hamda bir ular ish o'rganishini hisobga olib, ham kam ta'minlanganligini hisobga olib, oylik yaratib beryapmiz. Ham mutaxassis bo'lishadi, ham oylik oladi. Ham shuni o'rgatib, ham kelajakda mutaxassis bo'lgandan keyin yuqori o'sha o'ziga bog'liq yuqori oylik yaratib berishni maqsad qo'yganmiz. Demak, ular ham bu yerda ish o'rganishadi, ham o'sha jarayonda oylik maosh ham olishadi, to'g'rimi? Shunaqa. Biz hozirda 1 oylik maosh 2 milliondan boshlab to 7-8 milliongacha oylik belgilangan. Hozirda karantin bo'lganligi sababli bir smena ish olib boryapmiz. Karantindan oldin 2 smena ish yuritganmiz. Korxona ishlab chiqargan mahsulotlar hozir qaysi davlatlarga eksport qilinyapti? Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya davlatlariga eksport qilyapmiz. Hozirda foiz hisobiga olsak, 30%ini o'zimizda bo'ladi, 70% eksport bo'ladi. Kelajakdagi rejalarimiz shundan iboratki, ishchilarimiz sonini bir 300 taga yetkazish rejamiz bor, hamda shuni hisobiga oyoq kiyimlarimizni ham 2000 turiga yetkazish rejamiz shu oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Asl tomoshabinlar ushbu do'konga tashrif bergan mijozlar bu yerdagi liboslarni asosan jahondagi eng brend mahsulotlar deb tasavvur uyg'otadi. Mahsulotlar aslo Yevropanikidan qolishmaydi. Eng muhimi bu yerdagi ayollar uchun mo'ljallangan palto va turli xil bichimdagi kiyimlar o'zimizning mahalliy tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilyapti. Biz bu haqida korxona menejeri Diana Musafayevadan batafsil ma'lumot olamiz. Diana, mana shu liboslarni jahon brendi darajasida ishlab chiqishda asosan qanday jihatlarga e'tibor beryapsizlar? Molto caldo degani italyan tilidan juda ham issiq degani. Ya'ni biz asosiy ishlab chiqarish liniyamiz bu paltolarga, plashlarga qaratilgan bo'lganligi uchun o'shaning uchun biz Molto caldo brendini tanladik. Asosan biz e'tibor berayotgan narsamiz bu mahsulotlarimizni sifati va komfortni turishi, ya'ni odamga qulayligi. O'shanisi bilan ajralib turadi. Shuning uchun
deb o'ylaymiz, talab yaxshi. Mahsulotlarni qaysi davlatlarga asosan eksport qilasizlar? Hozirgi paytda biz asosan SNG davlatlarida va Izroilga ham eksportga chiqdik va bu yil Kanada bilan ham shartnoma tuzdik. Mana hozir bu yerda ko'ryapmiz, o'ziga xos bichimdagi palto liboslari tikilgan. Masalan, mana bu paltoyimiz juda ham yorqin rangdagi. Va bu narsa dizaynni yaratishda sizdan so'ramoqchi bo'layotganim, mana eksport deyapsiz. Mana shu yangiliklarni yaratishda qaysi jihatlarga e'tibor qaratdingiz? Ishlab chiqarishimizda dizayner guruhimiz ishlaydi. Ya'ni 12 ta odam ular, konstruktor, dizayner, texnolog, bichuvchi, keyin tikuvchi, o'sha hammasi bo'lib bitta guruh bor. Ular har yili malakasini oshirib boryapti. Ya'ni bilamizki, moda sohasi o'zi Yevropadan kelib chiqadi, asosan Italiya, Milan shaharlaridan. O'shaning uchun biz ham iloji boricha o'sha yevropeski talablarini o'rganib chiqib, trendlarini o'rganib chiqib, o'shalar bilan bir xilda qilib, ya'ni talablariga mos bo'lishimiz uchun biz har yili malakalarimizni oshirib kelyapmiz. Sifatimizni yuqori baholashyapti, sababi hamma stanoklarimiz, uskunalarimiz Yevropadan keltirilgan. Ya'ni demak, xorijdiki. Xorijdiki. Bugungi kunda korxonada necha nafar ishchi xodim bor? Bizda ish mavsumiy bo'lganligi uchun bizda har xil bo'ladi, lekin yilda o'rtachasini olsak, 150-170 ta odam ishlaydi bizda. Asosan ayollar ishlaydi va kam ta'minlangan oilalar ham bor bizda. Ularni ham qo'llab-quvvatlashga harakat qilinyapti. Demakki, sizlar kam ta'minlangan, masalan, boquvchisini yo'qotgan yoki kambag'al oilalarni, oila a'zolarini yoki xotin-qizlarni ish bilan ta'minlayapsizlar. Harakat qilyapsizlar. Alohida e'tibor qaratyapsizlar. Sizlar xodimlarni, mana shu dizaynerlik guruhlari yoki shu ishchi xodimlarni malakasini oshirish uchun shu dunyoni rivojlangan Italiya, Fransiya bozorini o'rganib, mutaxassislarni bir tajribasini oshirish borasida ham loyihalar bormi? Bizda dizayner guruhimiz har yili malakasini oshiradi. O'tgan yili masalan Fransiyaga, Parijga borib malakasini oshirib kelishgan, o'qib kelishgan va o'sha yangi olgan bilimlarini bevosita yangi kolleksiya yaratayotganda doim qo'llab ishlatishadi. Bizda IMA degan italyan stanoglari bor. Ular avtomat tarzda o'zlari pichishadi va o'sha pichilganda bir xilda bo'lib, bir xil qolib bo'lib chiqadi va o'shani hisobiga mahsulotlarimiz bir xilda sifatli bo'lib chiqadi. Shuningdek, ba'zi bir mahsulotlaringizni ko'zdan kechirganimizda qo'l mehnati, aynan qo'lda tikilgan paltolarni ham bor. Aksessuarda ko'rdik. Bor. Bu yangi stildagi, yangi turdagi paltolar hisoblanadi. Ya'ni o'sha ikki tomonlama gazlama deyiladi. Astarsiz bo'ladi bu. 100% shers. Ya'ni bu yengil va issiq hisoblanadi. Shuni 80% bu qo'l mehnati. Shuning uchun buni eksklyuzivniy kolleksiya deyiladi va asosan o'sha Yevropaning talabiga ko'ra bu ishlab chiqilyapti. Hamma liboslarimiz ham sifatli va uzoq yillik libos bo'lganligi uchun mijozlarimizni o'z iflariga qaraganda sifatiga nisbatan narx past deyishyapti. Gulnoza, sizni faoliyatingiz bilan tanishganimizda siz o'zingiz mahoratingizni oshirish uchun dunyoning eng rivojlangan davlatlar va moda olamini bir yaqqol bir namunalardan biri bo'lgan Fransiyada tajriba oshirib kelgan ekansizda, buni amaliyotga qo'llash qanday bo'lyapti? Ancha narsa o'rganib keldik. Baribir jahon miqyosida eng rivojlangan moda maktabida o'qib keldik. Bugungi kunda jahon moda olami bilan bizdagi chiqayotgan moda olamini bevosita sizga qiyosiy bir tahlilni chiqarish uchun o'zingizni faoliyatingizni bir rivojlantirib, yangidan yangi bir bichimdagi, yangidan bir yangi uslubdagi bir ayollar kiyimlari yaratishga sizga bir zamin bo'ldi, to'g'rimi? Ha. Yildan yilga moda takomillashib boryapti. Siz liboslar yaratishda aynan qaysi jihatlarga e'tibor berasiz? Liboslar yaratishda biz qulaylikka birinchi avvalo e'tibor beramiz. Keyin ko'rinishi chiroyli bo'lishi kerak, i qulay bo'lishi kerak. Chet elda ham bizni brendimiz ostida kiyib yurishganlardan xursand bo'lamiz. Bizning navbatdagi manzilimiz Uzvolontex mas'uliyati cheklangan jamiyati. Hozir biz korxona faoliyati haqida korxonani direktori Doniyor Obidovdan batafsil ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum Doniyor aka. Assalom, yaxshi. Doniyor aka, bevosita korxona dastlab ishga tushguncha juda bir xarob ahvolda bo'lgan ekan. Buni yo'lga qo'yish, buni bir ish faoliyatini boshlash qanday bo'ldi? Mana qarab 20 yil davomida qarovsiz holatda yotgan Sobiq Atlas firmasiga qarashli bo'lgan bino bizga topshirildi. Va bu yerda biz mana ko'rib turganingizdek katta ko'lamdagi qurilish rekonstruksiya ishlarini olib bordik. Hamda
2019 yıl 3. çoragida jun aralashmali matolarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Bu korxonani ta'mirlash asosan qanday? Ichki investitsiya hisobigami yoki tashqi investitsiya hisobiga ta'mirlandimi? Loyiha qiymati 8 million AQSh dollari bo'lib, undan 2 million chet el investitsiyasini jalb qildik, hamda 3 million 600 000 AQSh dollari imtiyozli kredit va 2,5 million AQSh dollari o'z ichki mablag'larimizdan sarf qildik. Korxonani bosqichma-bosqich rekonstruksiya qilgansizlar. Buni to'liq quvvat ishga tushish uchun qancha vaqt ketdi? 2018 yil mana ko'rib turganingizdek 2-chi choragida qabul qilib olganmiz. Rosa 1 yil 2 oydan so'ng korxona ishga tushdi. Texnologiyalar qayerdan keltirildi asosan? Germaniya, Italiya, ya'ni jun aralashmali matolarni ishlab chiqarish bo'yicha ilg'or bo'lgan Italiya davlatidan keltirildi. Mirzamol, mana o'zimiz ishlab chiqargan matolardan, mahsulotlarimizdan tanishtirishim mumkin sizga. Doniyor aka, bu yerda asosan mahsulotlaringiz merinos junni foydalanib, shundan ishlab chiqarayotgan haqida to'xtalyapsiz-da. Bu junning qanday xususiyatlari bor? Aynan nima uchun bu tanlandi? Merinos jun qadimdan juda yuqori sifatga ega bo'lgan, ya'ni inson salomatligiga ziyon yetkazmaydigan, foydali, mana havo o'tkazishi juda ham yuqori. Tabiiy tola paxtaga nisbatan 2 barobar, polyester mahsulotlariga tolalarga nisbatan 25% ko'proq namlikni o'tkazadi. Hamda inson haroratini 4 darajagacha past darajada ushlab turish xususiyatiga ega. Bevosita bu merinos juni nimadan olinadi? Merinos shunaqa zotli qo'ylar bor. Ya'ni bu asosan Avstraliya, Indoneziyada biz yetishtiriladi, chunki u yerda iqlimi shunga mos. Demakki, xomashyoni sizlar hozir Avstraliyadan olyapsizlar. Avstraliyadan olamiz. Mana bu yerda hozir ma'lumotlarga ko'zimiz tushyapti. Bevosita merinos juni matosi inson tanasidagi noxush hidlarni o'ziga tortib oladigan va yuvilganda ham hidlarni butunlay yo'qotish xususiyatiga ega ekanda. Albatta. Chunki bu tabiiy mahsulot bo'lib, unda bir qancha ustunliklar bor. Mikroskopik darajada burama shakl, spiral shaklga ega bo'lganligi uchun merinos junlari havo o'tkazish uchun tashqaridagi har xil changlarni o'ziga olish kamroq bo'ladi. Havo o'tkazish yuqori, chang ifloslarni o'ziga olish kam bo'ladi. Aynan nima uchun loyihaga merinos matolar tanlandi? Merinos matolardan to'qilgan matolar shaklini juda yaxshi ushlaydi. Qilimimizga juda mos. Ya'ni havo o'tkazishlari, chidamliligi ham juda yuqori. Bu sizlarda sohalaringizdagi bir yangilik. Sohaga bir o'ziga xos yangilik kiritish sifatida aynan shu turdagi junli matolar tanlangan. Korxona quvvati 2,5 million paganometrga mahsulot tashkil qiladi. Hamda hozir eksport uchun, qo'shni davlatlar uchun juda katta bizda imkoniyatlar bor. Korxona hozir necha bosqichda amalga oshirilyapti ishlar? Korxonamiz 2 bosqichli loyihaga ega. Birinchi bosqichda mana 8 million AQSh dollari mablag'lari o'zlashtirilgan bo'lib, birinchi bosqichda kala va iplar keltiriladi va bizda to'quv jarayonidan boshlab uni qayta ishlab, pardozlash, tayyor mahsulotga qilib chiqaramiz. Birinchi bu yerda mana hozir ko'zimiz tushyapti, to'quv sexi, sifat nazorat sexi, pardozlash va asosiy laboratoriya. Va shu bilan birgalikda bu yerdagi xodimlar xorijda o'z malakasini oshirib kelgan xodimlar jalb qilingan. Doniyor aka, bu yerda mana merinos junidan tayyorlangan matolarga va liboslarga ko'zimiz tushyapti. Bu materiallarning turfa xilligi. Aynan mana shu matolar shu korxonada tayyorlanyapti, chiqarilgan. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, jun aralashmali mato juda ham sifatli, pishiq, ranglari ham bizning iqlimda quyosh nimalarimizga juda ham chidamli, nurlariga. Nechta xodim hozir bugungi kunda korxonada faoliyat yuritayapti? Hozir 300 ga yaqin xodimimiz faoliyat yuritayapti. 10 ga yaqin xodimimiz chet elda malaka oshirib qaytdi. Ulardan tashqari bu yerda 8 ta xitoylik mutaxassislarimiz faoliyat olib boryapti. Ya'ni izlanish, jahon bozoriga tezroq kirib borish, shuning ustida yangiliklar qilyapmiz. Hozir biz to'liq ichki bozorni qoplash imkoniyatiga egamiz. Shu kungacha hamma mahsulotlar import bo'lib bizga kirib kelgan. Mana bu yerda siz so'zingiz avvalda aytib o'tgan merinos junlari. Bu yerda bo'yalgan holda va mana bu kalavasa. Kalava. Kalava shu holatda bizga yetib keladi. Yetib keladi. Uzilmas ekan. Uzilmaydi, mustahkam. Mustahkam. Bu kalava iplarimiz har bir kelgandan keyin bizning laboratoriyamiz bor. Laboratoriyada buni rangini ko'chmasligi, chidamliligi, har bir o'zini parametrlarini tekshirib, keyin ishlab chiqarish yo'q. Sizlarga asosan kalava shaklida keladi. Hozir kalava shaklida keladi. Loyihamizning ikkinchi bosqichida shu kalava iplarimiz shu yerda chiqariladi. Ha, demakki, mana bu tayyor turgan merinos junlarida kalava shaklida. Keyingi rejalarda xudo xohlasa, bu kalava iplarni ham sizlar ham endi eksport qilish ko'zda tutilyaptimi? Eksport qilamiz. Chunki birinchidan mahsulotimizning tan narxi tushadi. Bunga ketadigan vaqt kamayadi. O'z-o'zidan mahsulot tan narxi tushib, ham eksport qilamiz.
ham o'zimizning ichki bozor uchun mahsulotlar. Ikkinchi bosqich ishga tushgandan keyin korxonada yana qancha ish o'rni yaratiladi? Ikkinchi bosqichda yana 400 ta ishchi o'rniga mo'ljallab turyapmiz. Yo'lda ko'zimiz tushyapti, mana erkaklar uchun, ayollar uchun kostyum shimlar va liboslari, aksessuarlari ham garderobdan o'rin olgan. Albatta, mana ko'rib turganlaringiz o'zimizning ichki iste'mol uchun, bozorlar uchun. Bu endi ishlab chiqarish boshlandi. Endi ishlab chiqarish boshlandi. Demak, bu tarmoqdan kengayadi. Albatta. Kelajakda rejalar qanday? Kelajakda rejalar qora matolarini ham ishlab chiqarish turlarini ko'paytirish hamda albatta eksportga chiqarish. Umar opa, bu yerda vazifangiz nimalardan iborat? Bu yerda men sex ustasiman. Shu korxonani, shu matolarimizni sifatini yaxshilash maqsadida Xitoylik hamkorlarimiz bilan borib, shu usullarini o'rganib keldik, ish usullarini. Siz Xitoyga borib keldingiz. Necha oyga? 3 oyga. 3 oyga bordik, 3 oyga borib, shu hamma sexda ish uslublarini o'rganib, mana ko'rib turganingizdek, shuncha xotin-qizlarni ish bilan ta'minlayapmiz. Hozir siz sex ustasi ekansiz. Qo'l ostingizda nechta xodim bor? Qo'l ostimda bu yerda hozir 40 dan ortiq ayollar bor. Bu ayollar qanday vazifalarni bajaradi? Bu ayollar asosan to'quvda yo'l qo'yilgan xatolar, matoni o'ziga yarasha losliklari bo'ladi. Shularni sifat darajasini oshirish maqsadida shu matoni sifatini tekshirib berishadi. Bu matoni har bir millimetri, santimetri asosan bizda katta ahamiyat o'ynaydi. Xitoyga bordim, ular tajribasini o'rgandim deb. Bir bevosita o'zingiz sog' holatingiz bilan ularniki taqqoslash imkoniyati bo'lgan. Nimalarni o'rgandingiz endi bu yerda? Biz oldin radio, televideniyalarda lyuks matolar, Yevropa standartlari degan gaplarni eshitardik. Bizga qanaqadir notanish so'zlar edi. Endi hozirgi kunga kelib shu lyuks matolar Yevropa standartlariga, talablarga javob beradigan matolar endilikda o'zimizning korxonamizda ishlab chiqarilyapti. Siz bu yerda necha yildan beri faoliyat yurityapsiz? Seximiz ochilganiga mana 2 yil bo'lyapti. Shu ochilishdan boshlab shu yerda biz maoshlarimiz vaqtida ko'rib turganingizdek pokiza joylar. Uyga uzoq emasmi? Yo'q, yo'q. Shu mahallada turamiz. Shu, demakki, atrofda ishlayotgan xotin-qizlar hammasi o'zingizning qo'shnilaringiz. Eng asosiysi ayollarimiz uchun asosiy daromad manbayiga aylandi. Mana ayollarimiz ham hech ishidan bir nolish yo'q. Hammasi mamnuniyat bilan, zavq bag'ishlaydi. Pandemiya davrida ishlash qiyin bo'lmadimi? Korxonamiz tomonidan ishchilarimizga vaqtida oziq-ovqat mahsulotlari tarqatildi, maoshdan tashqari yordam pullari berildi. Demakki, rag'bat bor. Rag'bat bor. Ishlarimizda ham premiya bor. Misoldan bir kunda qizlarimiz 5 ta, 6 ta rulongacha chiqarishadi. 4 tadan oshiq rulon chiqarganga bitta rulon premiya hisoblanadi. Bitta rulonga qancha to'laydi? Bitta rulonga 20 mingdan 25 minggacha. Demakki, bir kunda o'zida bir 100 mingdan oshiqroq daromad topsa bo'ladi. Daromad topsa bo'ladi. Aztel tomoshabinlar, mana qo'limda ko'rib turganingizdek, mix har birimizni ro'zg'orimiz uchun zarur bo'ladigan mahsuloti. Nafaqat bu ro'zg'orimizda, balki sanoatning eng rivojlangan sohalari, avtomobil sozlik bo'ladimi, mebel sozlik bo'ladimi, qurilish bunyodkorlik bo'ladimi, barchasi uchun eng kerakli, eng zarur bo'lgan vosita hisoblanadi. Biz hozir ayni paytda Marg'ilon shahridagi Oltin Vodiy metal mahsulotlari korxonasidamiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketishimiz kerak, ushbu korxona bundan bir necha yil avval bir tashlandiq ahvoldagi yer maydoni bo'lgan. Bugun esa bu zamonaviy tipdagi ishlab chiqarish majmuasi yo'lga qo'yildi va bu yerda eng muhimi mahalliy yoshlar ish bilan ta'minlanmoqda. Biz bu haqida korxona mutasaddi rahbaridan batafsil ma'lumot olsak. Erkinjon aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Erkinjon aka, nechta turdagi mahsulotlar ishlab chiqarilyapti bugungi kunda endi? Hozir 100 xil atrofida Shurupa Samarez mahsulotlarini ishlab chiqarish tashkil qilganmiz. Tunuka mahsulotlari ishlab chiqarish bilan boshlaganmiz. Shu jarayonda Shurupa Samarezlarga bo'lgan ehtiyojni oldin o'rganishni boshladik. Uskunalarni olib kelib o'rnatishni boshladik. Biz o'z ishimizni, faoliyatimizni Shurupa Samarezlar ishlab chiqarish bo'yicha boshladik. Korxona investitsiya dasturi asosida qilingan. Ichki investitsiya qancha bo'ldi? Asosan Aloqa Bank Farg'ona filialidan biz kelishdik. Bular bizga 6 million 800 ming dollar miqdorida kredit ajratilishdi. Undan tashqari 10 millionlik mana bu proyektimizni qolgan qismini o'zimiz hisobimizdan, korxonamizni foydasi hisobidan amalga oshirdik. Natijada mana shu hozir ko'rib turganingizdek, mana shu kichkina bo'lsa ham korxonani tashkil qildik. Hozir 200 dan ortiq stanoylar o'rnatilgan. Ishlayotgan xodimlarimizning soni ham 200 taga yaqinlashib qoldi.
Ushbu stanoklar qayerdan keltirilgan endi? Tayvan texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan. Sababi Tayvan texnologiyasi dunyoda eng oldingi qatorda turgan texnologiya hisoblanadi. Shuning uchun biz bu stanoklarni Tayvandan xarid qilib olib kelindi, o'sha joyda kontrakt qildik va ko'rib turganingizdek, hozirgi ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz sifati Yevropa standartlarga javob beradigan darajada. Aynan shu narsa hisobga olingan. Albatta, birinchi o'rinda shu narsa. Sababi maqsadimiz eksportni rivojlantirish, dunyo bozoriga chiqish. Mana hozir siz eksport xususida to'xtalyapsiz. Eksport geografiyalaringiz qanday? Qaysi davlatlarga eksport qilinyapti? Dastlab biz SNG davlatlari, ya'ni hamdo'stlik davlatlaridan boshladik. Ozarbayjonga yetkazib beryapmiz mahsulotlarni. Gruziya bilan aloqalarimiz bor. Undan tashqari Ruminiya va Yevropa davlatlariga ham chiqishga harakat qilyapmiz. Sababi bizim mahsulotlarimiz ular mana biz katta yarmarkalarda qatnashdik, chet davlatlarda, qo'shni davlatlarda, shu joyda biz o'z mahsulotlarimizdan qatnashdik. Bizim mahsulotlarimizni ko'rgandan keyin ular ham bu mahsulotga ancha qiziqish uyg'otishdi. Sababi sifat darajasi Yevropa mahsulotlaridan hech ham kam emas. Yillik eksport hajmi qancha? Hozir biz yillik eksportda dastlab 500 ming deb mo'ljallagandik, lekin ma'lumcha bu ketishimiz bo'ladi bo'lmasa biz 1 million dollardan ortiq eksport qilamiz. Yillik ishlab chiqarish quvvati qancha? Hozir 4200 tonna bir yillik ishlab chiqarish quvvatimiz bor. Hozir mana qo'shimcha ko'rdilaringiz, yana qo'shimcha 200 ta stanok o'rnatdik. O'z-o'zidan ishlab chiqarish hajmimiz yana ortishini kutyapmiz. Aynan mana shu mahsulotlar hozir mana tayyor qadoqlangan holda eksport uchun tayyorlab turibdi. Tayyorlab qo'yilgan. Mana shu mahsulotlarimiz eksport uchun. Bizda hozir shunaqa sharoitki, biz nafaqat eksport, o'zimizga chiqarilayotgan mahsulotimiz ham eksportdan kam bo'lmagan, yoki bo'lmasa o'zimizga chiqarayotgan mahsulotlarni ham mana shunaqa chiroyli qadoqlab chiqarishga harakat qilyapmiz. Sababi bizi mana shu Oltin Vodiy degan markamizni xarid qiladiganlar o'sha bizning mahsulotimizligini bilish uchun chet elga ham o'zimizga ham bir xil mana qadoqlash nimalarda yetkazib berilyapti. Agar bozorda o'rganmasdan turib, talabda o'rganmasdan turib mahsulotni ishlab chiqaradigan bo'lsangiz, o'zingizga yarasha ayon ishlab chiqarishda undan rivojlanib ketishiga kafolat yo'q. Shuning uchun biz albatta ichki bozorni, tashqi bozorni, sifatga bo'lgan talabni har tomonlama o'rganilyapti. Sifatini doimiy bir xil ushlab turish maqsadida mana hozir ko'rganlaringizdek laboratoriya tashkil qilganmiz. Har bir ishlab chiqarilayotgan partiyadan laboratoriya orqali uni o'rganiladi, analiz qilinadi, o'lchovlarini ko'riladi, ularni qattiqligini, sinishini, bukilishini hamma taraflama o'rganilgandan keyingina biz buni upakovkaga, ya'ni qadoqlashga beramiz. Mana shu pandemiya vaqtida yaxshi ishimizni tashkil qilish uchun har xil imtiyozlar berildi. Mana shu imtiyozlardan biz to'liq foydalandik. Bu qanaqa imtiyozlar? Bir avvalo soliq tomonidan berilgan imtiyozlar. Soliq to'lash muddatini kechiktirish, ikkinchisi bank tomonidan olingan kreditlarni muddatini kechiktirib uzaytirish. Mana shu narsalardan biz hozir foydalangan holda xotirjam ishimizni davom ettiryapmiz. Ishchilarimizni pandemiya davomidan mana sanitariya tomonidan himoya qilish hamma vositalarini mana korxonamizda joriy qilingan. Ularga vaqtida meditsina xizmati ko'rsatiladi. Kunlik misol uchun ularni ishga kelish ketishlarida tekshiriladi. Demakki, karantin talablari qat'iy rioya qilinadi. Qat'iy rioya qilingan holda biz ishlab chiqarishimizni davom ettiryapmiz. Erkinjon aka, mana hozir bu metal mahsulotlarini turini ko'paytirish, korxona faoliyatini yanada kengaytirish bo'yicha ham loyihalar bormi? Albatta, hozirgi bizning asosiy maqsadimiz importni qisqartirish. Biz ham ishlab chiqarishimizga importdan foydalanamiz, sababi bizni asosan ko'rib turganingizdek, shurup va samarezlarni asosiy xomashyo sim hisoblanadi. Shu narsani shu kungacha Rossiya, Xitoydan olib kelinardi. Shu simni hozir o'zimizda cho'zib tayyorlash liniyasini yo'lga qo'ydik. Dastlabki hozir uskunalar o'rnatilyapti. Bu degani qo'shimcha ish o'rni. Qo'shimcha ish o'rni chet eldan keladigan importga ketadigan mablag'imizni o'zidan o'zi 50% dan ortiqqa kamayishi ish o'rni hamda o'zimizda mana shu metal mahsulotlari ishlab chiqarish sohasini ozgina kengaytirish o'zimiz hissamizni qo'shgan bo'ladi. Shu xodimlar malakasini oshirish bo'yicha xorijdan bir mutaxassislar jalb qilindimi? Mutaxassislarni taklif qildik Xitoydan. Bundan tashqari Turkiyada ham mana shu sohada juda ko'p uzoq yillar stajga ega bo'lgan injener mexanik uni ishga taklif qilganmiz. Haftada yoki bo'lmasa oyda bir mana shu yoshlarimizga shu kishi o'zlarini bilimlarini o'rgatadilar. Shahrimizda nafaqat hunarmandchilik, balki ijtimoiy sohalar ham juda yaxshi rivojlangan. Hozirgi kunda albatta davlatimiz tomonidan har bitta sohaga alohida urg'u berilyapti. Mana masalan bizning Marlon shahrimizda 30 dan ortiq umumta'lim maktablari mavjud. Bundan tashqari 73 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlari bor. Bu maktabgacha ta'lim tashkilotlarimizni 32 tasi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari bo'lsa, 41 tasi davlat xususiy sherikchiligi asosida oilaviy hamda xususiy maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan iborat.
Biz hozir davlat xususiy sherikchilik asosidagi tashkilotda turibmiz. Tadbirkorimiz Abdurashid Xolmatov o'zini tashabbus ko'rsatgan va mana shu tashabbusi asosida ushbu maktabgacha ta'lim tashkiloti tashkil etilgan. Men boshida batt qilish uchun kredit oldim. 1 milliard 100 million so'm kommersiyaga kredit oldim. Keyin bu 1% 450 million so'm bezashga 1% kredit oldim. Albatta endi ancha qiyinchiliklar bo'ldi. 1 yil ichida mana qurib bitkizib, mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Bolalarni bir kelajagini o'ylab qildim men shu ishni. Shu ishni qilgandan shunaqa xursandmanki, Xudo xolasa mana keyin ham bizdan keyin ham shu Xudo xolasa qolib ketadi mana. O'zimizning hokimiyat, prokuratura xodimlari, bank xodimlari juda katta yordam berishdi. Men bu narsalarni chet elga, Antaliyaga ko'p borganman, borib ko'rib kelgan edim. Shu O'zbekistonda quraman Xudo xolasa deb mana Marg'ilonga qurdim. Kelajakda Xudo xolasa 300 kishilik tashqarida akvaparklari, basseynlari bilan qurish niyatidaman hozir. Tadbirkorlarga juda katta yo'l ochildi. Konvertatsiyalarga yo'l ochildi. Oldin biz chet ellarga borsak, biz tadbirkorlar bilan gaplashmasdik ular. Nimaga bizda hech qanaqa bir konvertatsiyamiz yo'q edi. Pulimizni o'tkazolmasdik. Biz bilan gaplashishni ham xohlamasdi. Hozir qaytga borsak, chet ellarga borsak, hammasi bizni chiroyli kutib olyapti. Bu juda ham xudoimga beada shukr. 75 o'rinli bo'lsa, bundan 35%ini kam ta'minlanganlarda bolalarini olganman. 26 kishini 156 ming so'mdan. Men o'shalardan olganim hisobiga har oyda menga davlatimiz tarafidan, moliya tarafidan 13 million 500 ming so'm pul tushirib berishadi. Har bitta bolamga 110 ming so'mdan zavod ishim oyligi, 3 ta tarbiyachimmi, mana musiqa o'qituvchimmi oylarini har oyda tushirib berishadi. Hozir mana 100 tadan ortiq odam yana mana shu kam ta'minlangan navbatda turishibdi. Kam ta'minlangan bolalarni ota-onasini kelib, hali yuzdagi xursandchilikni ko'rib, o'zim hali o'z mazaqi borasida odam haliklarni ko'rib. Shunaqa bog'chaga berganini, chiroyli nima qilishga aytganini o'zim tuzatishadimi? Albatta, har bir kelgan ota-onaning telefoniga chiroyli o'tkazib beramiz. Demak, kameralar orqali bevosita uyda turib ham, ishda turib ham bolasi nima qilyapti, kim bilan muloqot qilyapti, ko'rishi mumkin. Albatta, ko'rishi mumkin. O'zini grupasini, o'zini nimasini, oshxonasini tashqarilarda ko'rib o'tirishadi uylarida. Shunaqalar ham bo'ldiki, ota-onalar kelib shanba yakshanba kuni xordiq bo'lsa, dam olish kuni bo'lsa, bog'chaga boraman deb yig'lar, bolalari yig'lab ota-onalar kelib shu gapni aytishdi menga. Shanba yakshanba ham kelamiz deyishyapti, chaqa deb yig'lashdi. Zo'r-ku, bolalar odatda bormayman deb. Bormayman, ular kelaman deb yig'lashibdi mana. Bu nimaning natijasi? Bu endi shu avvalo nazoratimizni, yaxshi qarashimizni, bolalarga yaxshi nima berishimizni. Menga juda katta imkoniyatlar berildi. Mana o'zingiz ko'rib turibsizlar, oldin qatta edi bunaqa joylar, bunaqa joylar qurish. Nima bo'lgan o'rnida? Batta oldin hovli bo'lgan. Hovlini men buzib boshqatdan qilib turar joyini noturarga o'tkazdim. O'zimni uyimni qildim. Uyimni turar joyini noturar qilib. Yuski bo'lgan, boshqatdan qurib mana bitkizdim. Bekor turardi. Hozir shuni bolalarni ko'rib, bolalarni batta ta'lim olayotganini, o'rganayotganini ko'rib juda ham xursandman hozir. Shaharning Guliston mahallasidamiz. Ushbu mahallada istiqomat qiluvchi aholi yaqin 1 yil oldin ham yashash uchun eng muhim vositalar issiqlik ta'minoti, suv, gaz bo'yicha juda ham ko'plab muammolarga uchrashar edi. Ayni paytda esa ushbu muammolar to'la bartaraf etilgan. Bizga bu haqdagi to'liq ma'lumotlarni albatta mahalla fuqarolar yig'ini raisi Ma'rufjon aka beradilar. Ma'rufjon aka, avvalambor mana shu Guliston mahallasida nechta ko'p qavatli turar joylar mavjud? Bizda 28 ta ko'p qavatli uylarimiz bor. Mana shu 28 ta ko'p qavatli turar joyda shunda muammolar bo'lgan, to'g'rimi? Muammolar bo'lgan. Hozir bartaraf etilib, endi mana muhitlarda, hududda obodonchilikni boshlaganmiz. Aholilarga sharoit farovonligi uchun, mana fuqarolar rozi bo'lishi uchun, bolalarga o'g'ilar mana o'tirish uchun mana besetkalar qurilib bitkazilyapti. Keminga qo'shimcha qilib, mana hozir 7 qavatli, balat qavatli uylarimiz ham qurilyapti. Muammolarning asosiysi gaz muammosi bo'lgan. Endi hali gaz muammosi bo'lgandan keyin ko'proq svet ishlatiladi. Shu narsa hozir bartaraf, gazlarimiz hozir qishin yozim bir xilda hozir. Fuqarolarimiz rozi. Hozir yana ham fuqarolarning o'zini talabini eshitib turib, bularda o'zi qanaqa muammosi bor, eshitib turib bartaraf qilyapmiz. Mana shular bolalar uchun o'yinga hali oxirga yetkazilgan yo'q. Endi hali mana manularimiz usti yopilgan yo'q, hali endi yopiladi bu ham. Bizlar yosh bolalarga hali bir rolilarda yurishadi-yu, o'shalar uchun mana plitkadan hozir mana yo'lakchalar qildik. Suhbatga chorlab ko'raylik shu hudud yashash aholini. Mana yashab o'tirgan mana opalar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalom. Yaxshimisiz? Qaysi mahallada yashaysizlarmi? Albatta. Opa, necha yildan beri yashaysiz bu mahallada? Men bu mahallada 45 yildan beri yashayman. 1976 yilda kelganman. Mana shu ko'p qavatli turar joylarda issiqlik energiyasi bilan bog'liq, gaz bilan bog'liq, umuman suv bilan bog'liq muammolar hal qilinibdi-da. Oldin qanaqa edi o'zi? Gazimiz, svetimiz,
ancha qiynadi. 2017'den beri hamma yo'q yaxshi. Endi gaz bo'lmasa ham pastda birinchi etajlarda ovqatlarni qilib, o'choq qozon ossak ham baribir endi bola chaqani qana qilib bo'lsa ham ovqatini, oziq-ovqatini qilib tutganmizda, harakatimizni qilganmiz. Biz svetlarimizni ham o'chib, yonib 1-2 largacha qorlarni kechib yurganmiz. Bu bola chaqa xalq yangi tuqqani bor, kasal bor, boshqa bor. Mantyorlar borib olib kelishardi erkaklar. Ular berishib, yo'q narsalarni ham o'zlari topib, svetimizni yoqib berib ketishardi. Rahmat. O'shanaqa qiyinchiliklar ko'rdik, o'tib ketdi mana endi. Hozir misol endi 1 soat, yarim soatga bir endi yoz kunlarida bir o'chmasa, lekin svetimiz o'chgan yo'q, gazlarimiz yonyapti. Atrofda ham ko'ryapmiz, bir obodalashtirilgan yoki hali ishlar davom etayotgan ekan. O'zi qanaqa edi bu joylar? Vatlarimiz endi ja qarovsiz ambasida. Lekin mana shu 3 oy, 4 oy ichida batni ko'rgan odam tanimayapti hozir. Shu sizlar o'tirgan joy shunaqa chiroyli bo'lib ketdimi deyishyapti. O'ng qo'l tomonimizda, mana shu 5 etajli domlar tomonda ko'rimsiz holatda bo'lib qolgan edi. Shu darajaga yetguncha endi bundan oldin. Mana ko'p qavatli uylar tushib, chiroyli bo'lib, xarob edi batlar. Sekin-sekin hali nuraf boshlagan, biroq qaramagan. Lekin mana ko'p qavatli mundaqa chiroyli uylar tushib oldilarimizga bu tomonlarda ko'rsangiz havas qiladigan bo'lib qoldi. Rahmat obajonlar. Kayfiyatingiz hamisha yaxshi bo'lsin. Aziz tomoshabinlar, biz aholi farovonligi yo'lida, ularning turmush sharoitini yaxshilash yo'lida amalga oshirilayotgan ishlarning salmog'i, ko'lami haqida birgina shaharning Guliston mahalla fuqarolar yig'inida yashayotgan aholining turmush darajasi misolida sizga gapirib berishga harakat qildik. Fikrlarimizni esa keyingi manzillar orqali davom ettiramiz. Bugungi kunda mamlakatimizda kambag'al oilalar, shuningdek, yoshlarni ish bilan ta'minlash maqsadida qator loyihalar amalga oshirilyapti. Ana shunday loyihalardan biri bu kambag'al oilalar va yoshlar uchun ajratilayotgan kooperativ yer maydonlari bo'lib, bu borada Marg'ilon shahrida ham aniq chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Bu haqida biz tuman hokimi o'rinbosar To'lanboy akadan batafsil ma'lumot olamiz. Bu yerda asosan o'sha kambag'al oila vakillari hamda mahalliy yoshlar uchun 37 gektar maydondagi yer ajratilibdi. Mana shu ko'rib turgan yerimiz Marg'ilon shahar Navroz mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi Yo'ldosh shaharcha deyilardi. Tashlandiq adr zonadagi yer suvsiz yer maydonlari edi. Mana bugun o'sha pandemiya davrida temir daftarga tushirilgan fuqarolar oilalarni kambag'allikdan chiqarish va yoshlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida ularni bandligini ta'minlash maqsadida mana shu yerlar o'zlashtirilib, dashyoga ikkita skvajin, ya'ni drenaj skvajinini qo'yib, chiqarib berishga mablag' ajratilib, suv chiqarildi. Suv chiqarilgandan keyin shu ko'rib turgan joylaringizni hozirgi kunda 87 ta teplitsa issiqxona qurib bitkazilyapti. Bular shu pandemiya davridagi temir daftarga tushgan ayollar, oilalar, ularni kambag'alchilikdan chiqarish va yoshlar 87 ta hammasi bo'lib 87 kishi mana shu yoshlarga, ayollarga shu oilalarga hozirgi kunda shu issiqxonani qurish oxiriga yetkazish ishlari amalga oshirilib, yakunlanib qolish bosqichida turibdi. Suv chiqarildi. Suv chiqarilgandan keyin bu har bitta oilaga 2 sotidan teplitsa ajratildi. 2 sotidan teplitsani 1 sotigini davlat tomonidan qaytarib bermaslik sharti bilan subsidiya ajratilib, ularga mablag'lar to'lab berilyapti. Qolgan 1 sotigini mablag'larini o'sha oilalar o'zlari har bir oila tadbirkor davlat dasturi asosida kreditlarni olish, ya'ni foizi past bo'lgan kreditlarni olishdan qoplab berishadi, to'lab berishadi. Endi buni teplitsani ichidagi hammasi o'sha kapilnitsalari, sunyali tomchilar sug'arish ishlanglari bilan bo'lib-billa bitkizib beriladi. Hozir biz shu qurib berayotgan quruvchilar orqali topdik. O'zlari ko'chatlarni olib kelib, o'zlari ekishida boshqosh bo'lib turib, o'sha oilalarga va ertaga hosilga kirgan paytda uni eksport qilish ham rejalashtirilgan. Bu hudud 9 gektar kooperativga ajratilgan, batta gidroponika loyihasi asosida 8 milliardlik loyiha asosidagi shu xususiy tadbirkor tomonidan amalga oshirilayotgan ish bu. Bunda 100 dan ortiq yoshlarni, ayollarni ish bilan ta'minlanishi kutilyapti. Bu yani qo'shimcha tarzda. Qo'shimcha tarzda. U 2 sotidan teplitsaga alohida bu qo'shimcha gidroponika issiqxonasi bu.
Batta şu 100'den artı şu Navroz mahallesi, Qo'shni mahallelerdeki ayollar, aileler, yaşlarda bandligi ta'minlanadi. Bu ham hozir oxirgi yetiş, yakuniga kelish arafasida turibdi. 10 kunda bu ham şu işga tushib ketishi kutilyapti. Ushbu ezgu ishni yanada kengaytirish bo'yicha ham loyihalar bor. Hozirgi kunda loyihamiz bor. 2ta skvajinga pul ajratilib qo'yib berilgan. Hozir bitta skvajin artizani bu. Ha. Suv hozir bittasini tayyorlab chiqarib berish suvdi. Ikkinchi boshda burg'ulashlar amalga oshirilyapti. Biz o'sha bilan birgalikda shu yerni ochib yana haydov ishlarini o'tkazishni boshlayapmiz hozir. To'lanboy aka o'zingiz aytyapsiz. Mana Marg'ilon shahridan bu yuqoriga qarab yurganingizda bu yerda hududni o'zi bir tashlandiq ahvolda. Xuddi shunday. Bu yerda bir yashil manzara, bir obod qilishdi. O'zi odamni kishini bir ruhlantiradi-da. O'ylaganmidiz shunday ishlar amalga oshiriladi deb. Hozir bizda şu şu yolda shaharchani progress deyiladi. Xaritasini ishlab chiqqanmiz. Batta kichkina shaharcha bo'ladi. Batta hamma o'sha shahardagi odamlar ko'chib chiqqandan keyin hali bu joylarga marshrut liniyasini qo'yish rejalashtirilgan. Savdo shoxobchalari bo'ladi. Umuman shahar kichkina shaharchaga aylanadi. Demakki, shahar rivojlanishi ko'zda tutilyapti. Shahar rivojlanishi qo'shimcha shaharcha sifatida bu hali gullab-yashnab ketgan yashil maydonga aylanadi. Hamma yoshlar shu yerda bo'ladi, ayollar, oilalar, hamma farzandlari bilan kelishib, keng dalalarda mehnat qilishib, dasturxonlarga to'kin sochin olib kirishadi. Albatta, Marg'ilonni bekorga hunarmandlar yurti deb atashmas ekan, chunki bu yerga kelib qaysi bir xonadonga kirmang, albatta hunarmandchilikning qandaydir bir turi bilan shug'ullanayotgan, san'at asarlari yaratayotgan odamlarni ko'rasiz. Bekor o'tirgan odam bu yerda topilmaydi desak yolg'on emas, chunki mana hozir biz Dadajonov Usmonxon otaning xonadonlaridamiz. U kishi 80 yoshni qoralab qolgan bo'lsalarda farzandlariga, bugungi kunda esa nabiralariga, avaralarigacha bosh bo'lib ishga o'rgatyaptilar, hunarmandchilik bilan shug'ullanishga undayaptilar. Marg'ilondagi hunarmandlikning tarixi va buguni haqida o'ylashimizcha to'liq ma'lumotga egalar, shuning uchun ham hozir u kishini kirib suhbatga tortib ko'ramiz. Assalomu alaykum ota. Charchamayapsizmi? Voy, bu juda chiroyli bo'lib o'tiribsiz-ku, a? Sizni Xudo bergan hunar ekan. Qilyapti sekin. Biz bobolarimizdan qolgan. Yoshligimizda biz bilamiz, eski shu sovg'on qumg'onlarni toshinka qilishga ruxsat berilgan. Bu yangi yasashga bizni Marg'ilonda ruxsat bo'lmagan. Shu biz yasaganmiz o'g'illiqcha, yasab qo'lga tushib qolsak ishtirob to'lardik, nalik to'lardik, so'ksa ishlardik. Mana endi hozir hamma yo'q erkin. Xolima Toshkentga material olib kelishyapti, qilishyapti. Sharoit bor. Birovsan nima qilyapsan degan joyi yo'q, Xudoga shukr. Mana qizil mislarimiz doridek ishlatishadi. Mana odamlar badaniga oq tushadi. O'sha oqdan o'sha mis yo'qotadi. A bir xilda davlendi ko'tarib qoladi deyishadi, biz bilardikka beramiz. Oddiy qilib. Oyog'iga, qo'liga tabiiy davlendi to'g'ri olib yuradi. Qizil mislimiz. Foydasi yaxshi qoladimi? Foydasi qoladi. Yaxshi. Mana ro'zg'orim butpul yapti-yu, to'la qildi, mana uylar oldik. Toshkentlar, Buxoro, Samarqand, Qo'qon, Andijon, Andijonlarda ham yo'q. Biz hunarda. Qo'qonda bor, Andijonda, Namanganda, Buxoroda yo'q. Toshkentda Madaliyevlar bor. 3ta biz. Marg'ilon bo'yicha. Ha. Toshkentda bitta, Marg'ilonda 2ta. Mana ko'rsatganimiz asoblarimiz. Kimdan qolgan bizning bobolardan qolgan asoblar. Aşağı sonra, ondaki asoblar hazır yok. Hazırki ustalar üç dakika verilmeyapti. Üç dakika mühim yasa verişke ustalarımız koldan kelmeyapti. Yine bu konularda alış kıyın. Bir yıl, iki yılda bitmeydi ona. O yıllar, beş yıllar, sekiz yıllar yürüse yine ki yiyin bitti usta bolardı. Ama gül o işke ki bir yıl, iki yılda çıkar oluruz. Bunu yasaşke, bize çok vakit gerek. Yine mesela artık özüm de tahtamızda yumalarla uğru şu forma kilitlerlerdi. Abdegin istedik, kömür istedik, koçlar istedik, materyali kovup. Aşılar mına ne? İşte hamas çoğuk mına, metten bitti ulağı var. Metten tiki ulağı var. Metten başka, koko başka. Bu 7-8 böyle olaydı bu. Anasını üç öde bitkizişti. Dam var işte biz yaktırmayımız. Bekar yedim. Bunun anlayan şirinde. Bizga sirim. Sirim.
Kim minnetse, sen ne işlerim de. Ben bu mesela, otoval işlerimiz. 3 yılda şu yılda kurduk, 9 yılda kurduk. Bir maşin yemeye yetiştik. Şuna kastın. Şuna kastın. Hamması Fısır'da keti yaptım. Gel rahmet. Ondan böyle ne öyledi? Azatır dediler bana. Yakın yakın diyeyim, bunda şarat yoktu da. Halka buluyken yardımım ben. Yaş gördüm. Güzeller oturarken, çet dolatıyam. Atrap kapısı açıken ruhsat var. Şunlar kuantırdı. Şu ahirge 4-5 yıllarda halkımız öz közü bilen kördü. Bütün yurtumuzda böyleyken obadançlı işlerdi. Aynısı Farg'ona böyle attı. Aynısı benim ana şahrim Marlon şahrıda. Bu bünyatkarlı işleri halkımızın neçe asırlardan beri bulup gereken arzu havaslarıydı. Bu nümeler, balant binalar payda buldu. Körken köçeler payda buldu. Bu köçeler vardı ki bizim şahrimizde şuna kişine kişine köçeler. Ular ömür boyu asfalt kılınken yemezdi. Cin köçeler değillerdi. Yeni hazır cin köçe diyenlerse kalmadı. Bana şahrimizde bir ayetleri 5-6 yıl kemeyen adam şahrimizi tanımıyordu. Çünkü şunçalik özgürlükler payda buldu. Yani bana hazır biz turgan cahaya itibar verin, icatkarlar bağı. Yani bu şuna kamaskenge eğlendi ki, halkımız bir kelip dam aladgan, manevi, marifi, ruhi azıq aladgan cahaya eğlendi. Yani bu yönden halkara tedbirler ötkizildi. Karay, folklor, körükselde o şu icatkarlar bağda bölüb etdi. Halk uyğandı. Onun ruhiyeti uyğandı, onun vicdanı uyğandı. Bana hazır öyle faal. Aynısı bana hazır pandemiye vakti de, şimdi halkımız elbette, hemen devletli halklar Katar'da ruhan düşkendi böyleyimiz, kinçililer, muambalar, iktisadi, içtimai, madeni, marifi, hemen sahadi muambalar payda buldu. Lekin biz halkımız şuna kadar halk ki, biz avlat ecdadlarımız terbiyeli, matanetli, sabır takatli halk. Ben o şey mahalle faalları, reislerimle bir geliydi, xonadon mı xonadon bir günde 30'dan 40'dan xonadonlarda aylandık. Halkın kayfiyatını örgeniş, ülkede iktisadi, içtimai ahvalini örgeniş. Şimdi hakikaten kıyınçililer var, muammalar var. Aynısı hani külli daromad qilayotgan şahslarda kıyınçililer payda oldu. Düşkünlükke düşmedi bunlar. Benim kayfiyatı yaşı. Biz bari birinci orada ülkede kayfiyatı etibar veriyoruz. Şimdi onlar içtimai kıyınlayan ahaliye, devlet tomonidan, hakimiyet tomonidan, bana mahalle cemaat fondu tomonidan, o şey deputatlarımız tomonidan ham şu maddi yardımım, manevi yardımım, cüayede, vaktide kursatılıyor. Karab durgan yok. Ben özüm yiyem, misalimi keltirişim mümkün. Ben oğlum tedbirkar, ben oğlum bile maslahat kıldık biz. Her yerde ayetelik, mektepke, mescidlerge, başkalarge yardım kursatardık. Oğlumge ben ettim ki, bana hazır halka cindeyi bu, kıyınçiliği bu kaldı. Oğlum ne deysen, şu azı kokat mahsullerden cemleme kıseydi, ahaliye terk etseydi dedim. Oğlumge makul geldi bu nefse, turiste hanedange, azı kokat cemlemelerini kılıp, turiste hanedange terk ettik oğlumla bir geldi. Oğlum tedbirkar, hazır ki künde 250 de işçi oranını biz tikledik. Yani işçi oranlar devam et yaptı, faaliyet görsat yaptı. 1,5 milyondan 4 milyon geçer işçiler aylık al yaptı. Şimdi onlar kursant bana şu rozgarı büt, işi devam et yaptı, kayfiyatı yaxşı. Ben öyleyim ki halkımız şu madanetli halk, bir acayip halk. Bizde bu tazelikli etibar kadım kadımdan, avlat ecdadlarımızda bugün bu sanitari gigiyene kaideleri. Öyleyim ki tez küllerde halkımız bu afetlerden, balalardan faruk buladı. Yani güzel, acayip hayatı katamız diye ümitim var. Marg'ilon şehri bu sanatkarlar şehri hesablanır. Sanatkarlar için müzikali, drama, tiyatrı teşkillenip yeni binası kurulu tapşırıldı. Bugünkü sanatkarlarımız, yaşlarımız manevi, marifi azıqalarını şu tiyatrdan barıp alıyordu. Bundan taşkarı bir neçe yıllardan bir yan İpekçiler şaharçasında barakler bulardı. Bu baraklarda ahalimiz cüde kıynalıp yaşardılar. İpekçiler şaharçası keyingi 3 yılda 7'de 5 etajlik, 5 kavatlı üyler bitkizildi. Şunların hepsini birinci tölüğünü arzan narttı, ahalimizde yetkizildi. Hemenlerine kollarına kalit verildi. Hatta kent teminlengen ailelerine birinci tölüğünü tölüğsüz binalar, işte üylerde, hanedanlarda böyle bir. Ahalimizi nuhayette keyfiyeti götürüldü şimdi. Bugünkü alıp barılırken siyasetten, bugünkü halkımızı bulurken itibardan memnun buldular. Köknə tarixi Marg'ilon şəhərinə bölgən etibarını özü halkımızın gözünü açdı. Halkımız aldıngı halk emas. Bugün onun gözü açılgan. O yangi uyğandı. Obad mahalla, Obad qışloq dasturi asosida Dostlik mahallası, Oralboyi mahallası, bir 10 ta mahallamız mana şu
obod mahalla dasturi asosida qaytadan tashkillandi. Bu yerda yangi maktablar qurildi. Hatto Do'stlik mahallasi juda shu chekka joyida, birov shu akka oyog'i yetib bormas edi. Bolalar bog'chasi qurildi. Savdo markazi qurilib, tayida 100 o'rinli o'sha yerdagi ayollar uchun tikuv sexlari barpo qilindi. Mashinalar berildi. Marg'ilon shahrida yangi tong otdi. Marg'ilon shahri qaytadan tug'ildi. Uni xalqi qaytadan tarbiyalandi. Mana bugun agar qaysi xonadonga kirib borsangiz, ana shu xonadonda rozilik alomati. Uzoq yillik tarixiy qadriyatlarning qadrlanishi, milliy uslublarning ustuvorligi va zamon talabidan kelib chiqqan holda islohotlarning amalda joriy etilishi Marg'ulondagi bu uzviylik orqali sharqona go'zallik va o'zbekona madaniyat ko'zga tashlanadi. Qayerga bormaylik, milliy urf-odatlarimiz va zamonaviy o'zgarishlar hamohang ravishda har jabhaga kirib borganligini sezdik. Bu esa dillarga zavq ulashadi.